Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Vaqa va mulohiza programmamizning 29-sonini ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdullah Yalqin. Qadrli ko'ruvchilarimiz, sizlarga ma'lum bo'lgandek, bu programmamizda mushu bo'libmi, mayli vatanimiz Sharq Turkistonga aloqador bo'lsin yoki chet elda maydonga kelgan qiziq nuqta bo'lib atgan kun tartibidagi eng yangi masalalarni vaqti-vaqtida shu sohaniki mutaxassislarini, olimlarini taklif qilib suhbat qilib kelyapmiz. Bugun shuning jumlasidan tunugun e'lon berganimizdek vatanimizda shu bir oydan oshgan oxirgi shu yaqinqi bir oydan ko'proq vaqtdan buyon albatta hammamiz ijtimoiy uchur vositalaridan kunda nurg'un ichinishliq ko'rinishlarni ko'ryapmiz. Yuraklarimiz pari-pari bo'lyapti bu ishlarga. Bundan burun albatta bu haqda siyosiylarimiz bilan suhbatni qilgan bo'ldik. Bugun Sharq Turkiston Ulamolar birligidagi millatimizning olimlari bilan bu haqda bir suhbat qilib o'taylik deb huzuringizda turibmiz. Oldi bilan mehmonlarimni tanishtirib o'tsam, studiyada qimmatli mehmonimiz Sharq Turkiston Ulamolar birligi rais vakili Mahmudjon Tamullah studiyada keldi. Ko'p rahmat aytamiz. Alloh razı olsun. Yana Tordan Iroqdan qatnashayotgan Saudiya Arabistonidan Sharq Turkiston Ulamolar birligi muavin raisi hurmatli ustoz Sirajiddin Azizi ustoz Saudiyadan qatnashyapti va Avstraliyadan Sharq Turkiston Ulamolar birligi muavin raisi Abdusalom Olim ustozimiz Avstraliyadan programmamizga qatnashyapti. Hammalarning programmamizga qatnashib berganligi uchun ko'pdan ko'p rahmat aytamiz oldi bilan. Yana bir ustozimiz Olimjon doktor Olimjon qatnashmoqchi asli muhim bir tuyuqsiz safar bo'lib qolganligi uchun programmamizga qatnashamay qoldi. 3 mehmonim bilan programmani davomlashtirman. Oldi bilan albatta programmamiz har doim deyotganimizdek programmamiz YouTube va Facebook kanallarimiz orqali tarqatilyapti. Ekranlarda chiqib turayotgan nomerimiz shundaqla ijtimoiy uchur vositalaridagi aloqa vositalarimiz orqali programmamizga aloqador har qanday fikr, taklif, savollaringiz bo'lsa, so'rashinglarni, fikr, taklifinglar bo'lsa berishinglarni umid qilamiz. Shundaqla ko'plagan qarindoshlarimizni foydalanish uchun ham bahrlab qo'yishni ham unutmaysizlar. Hamda bugungi programmamizni temasini zulm qachon va qandoq oxirlashadi degan temada so'zlashganligimiz dedik. Albatta buning ichiga nurg'unlagan savollarimiz kirib ketadi. Lekin vaqtimizning yetganicha suhbatlashishga, buni bir echishga tirishimiz. Lekin oldi bilan programmamizni boshlashdan burun 5 minutlik bir qisqa bir film hozir qilib shu vatanimizga bo'layotgan ichinishlik narsalarni bir aslab o'taylik, uning ustiga paranglasak qani marhamat. Tosh emas, mana tosh emas, odam. Endi mo'mayma keyin ana xalq degan maydonga şu 50 kunluk sayılmaya koştum ama sesi yapmam hem şu arama Akaz, Metka, Ahmet Akam tuzlab qapti, mana mo'shunda bo'lib ketkicha, maqara kadrlarning kori yo'q, maqara. Mana amdigili manda qilyapti tefe. Mana bu uzun bo'pti, bu qitib qopti bu. Muzlab bo'pti bu, tugab qopti aka. Bu g'ish tomoqni beryaplar. Tomoqni tomdan ustasini hisoblayapti, tomdan ustasini. Aziz G'uljon g'ayrat qil, g'ayrat qil, g'ayrat qil. Aziz G'uljon g'ayrat qil, sana sog'lik tilayman. Aziz G'uljon g'ayrat qil, g'ayrat qil. Ay aziz xalqim, mana ullarimiz tugdi, nallarimiz tugdi. Turban bir yardım qilinglar. Bir oy bo'ldi sirtga chiqamay. Hozirning o'zida biz yo'liqayotgan ig'ir masalalardan bolalarning yemak, ichmiki, zakot degandek turmush lozimliklari kerak bo'ladi. Kichik
balla odatda sut ichidi yoki naypon ichidi. Hozir bu narsalar yo'q bo'lg'achqa bolalarimiz bekla qiynalib ketib bordi. Biz yegan narsalarni vallahi yegandan keyin oshqozonlar ko'tarilmay, terdan hatto qon kelish ahvollari yuz berdi. Doktorxonaga operayli desakmi, doktorxonaga operash imkoniyatim yo'q. Bağın taqdirimizdimi kasal ko'rsatilishimizni doim. Ba'zan birlar deydikan, qizib qilish nima deyaptim bo'ladi. Qizib qilish degan qo'saqqa ravus yemaganlikdan, vaqt yemaganlikdan oshqozon yallig'lanib, oshqozon tarafga bir-birini yegan vaqtida og'riydi, ko'ngil beyaram bo'ldi. Shuning bilan odamda qizish paydo bo'ldi. Chiqib aytganda osh qilishdan qiziydi. Yo'lishimni börektaş qo'zg'il qilib, Ulastay boshlang'ich maktabni ochdik Galoxanda. Birisi doktorxonaga chiqmadi, oblast bo'yicha nimga 120 doktorxonaga telefon qilib, telefonni og'inmadi yo jiddiy qutqizishning mashinalari chiqmayapti. Yo'lishim jon talishib ketib bordi, jon talishib qutqizinglar xalq. Kesal azobini, mushunda yeching mezgilni, yo'qsizlikni, qiyinchilikni, mushunda erkin bo'lmaslikni ta'totqin necha yil bo'libdi qarindoshlarim. Men o'ylanib qoldim. Zodi nima uchun mushta bo'lib ketamiz biz millat. Aynı zamanda o'g'illarimiz ayollik, qizlarimiz iffetlik edi. Hozir iffet ar-nomuslarimiz ko'tarilib ketdi qarindoshlarimiz. Biz oshunda millatmi to'q. Biz millet, unda millet emas, biz esil bir millet tuqqu qarindoshlarim. Balkim qarindoshlarim bu nereden keldi deb mening gaplarim toza xo'sh chiqib ketmasligi mumkin. Men bil millatimninki onasi bo'lganligim uchun turamadim, eg'iz ochmay turamadim. Yuragim titrab ketdi, qarindoshlarim azob oqibatini ko'rib. Beshimizga ig'ir kun tushgan chog'da bir-birimizga yordam qilaylik. Mehr shafqat ko'tarilib ketdi. Qalbimizdan qaytib ketdik. Bir insonga yordam qilaylik deydiganlarimiz bek oz qoldi, qarindoshlarimiz. Unda qilmaylik. Yuqumning oldini elish, tizginlash, boshqarish, kontrol qilishga doir qonunga xilof boshqa jinoiy qilmishlar. Yangi tipdagi tajisman viruslik o'pka yallig'i yuqumidan foydalanib, fitna ig'vo to'qib va tarqitib, davlatni parchalashga, davlatning birligiga buzg'unchilik qilishga yoki davlat hokimiyatini sotsialistik tuzumni ag'dirishga qudrat qo'li qilganlar jinoiy ishlar qonunining 103-moddasining 2-tarmog'i, 105-moddasining 2-tarmog'iga chetilib, davlatni parchalashga qudrat qo'li qilish jinoyati yoki davlat hokimiyatini ag'dirishga qudrat qo'li qilish jinoyati bo'yicha delo echib tahqiq qilinishi mumkin. Qadrlik ko'rmanlarimiz albatta ko'pinchalarimiz kunda bu erkin dunyoda yuzlagan buning o'xshash narsani ko'ryapmiz. Kunda yangi narsa chiqyapti. Ammo shu narsaga diqqat qilaylikki, bu narsani chiqargan qarindoshlarimizning hammasi jinni alqiniga ep qo'yib turib, balkim shu videoni bir ikki qatim ham baharlagandan keyin allaburun Xitoy tarafidan nanalarga olib ketilgan bo'lishi, yo'q qilib o'tilgan bo'lishi mumkin bu qarindoshlar. Chidamay, ashuni oxir Xitoyning shu ijtimoiy uchur vositalarida chiqargandan keyin, bu gaplarni qilgandan keyin bularning saq qilishi ehtimolligi intayin oz. Hattoki eng oxirdagi bugungi men videodagi ko'rdinglar. Buni hatto mushunchalik bir och qoldik degan narsani chiqarsangmi, davlatni parchalash jinoyati bilan sotlansa, sen buning bilan jazolansan deb xalqqa taklif qilyapti. Xitoyningki rasmiy kanallarda berayotgan oxirgi gapni angladik mana. Endi xalqimiz bu shaklda turyapti. Bevosita programmamizga kirib kelsak, endi gap qilsak haqiqatan ko'p gapimiz ustoz. Oldi bilan shu studiodagi Mahmudjon Damolamdan boshlasam. Endi ko'rinishdan albatta hammamiz shunday ig'ir bir vaziyatda turyapmiz endi Damolam. Endi mushunda bir vaziyatni qanday tushunishimiz kerak? Bir musulmonning beshiga, bir millatning beshiga mushunda bir fojia kelgan bo'lsa, bu nima deb tushunimiz Allohning balosidanmi yoki sinoqlaridanmi? Xilma-xil siyosiylar bir xil nima qildi, ishg'olning natijasi bo'ldi.
Hem de sizler bilgen dini alimler yığılıp oturup bunu bir qanday düşünüyorsunuz yani? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah thumma amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Demek yuqoriq videolar ve bundan başka nurg'un videolar necha kundan beri hammamizning yuragini haqiqiy ichdi, hammamizning ko'ngli qattiq yerim, hammamiz bearam bo'ldik. Bu voqeani mushunga o'xshagan ishlarni bir musulmon bo'lib suhbatimiz bilan buni qanday qarash kerak desa, birinchi bo'lib har qanday bir musulmon bu dunyoning qanday dunyo ekanligini tushunish lozim. Yani bu dünya insonga nisbatan Allah subhanahu wa ta'ala Qur'oni Karimda bayon qilgandek, "Allazi xalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah subhanahu wa ta'ala hayotlikni va o'limdan iborat bu ikki maxluqni yaratdi. Yaratishdagi hikmat sir nima desa, sizning qaysinglarninki yaxshi amal qildiganliginglar, qaysinglarninki to'g'ri yo'lda mangdiganliginglarni sinash uchun mushundaq yaratdi. Yani ölüm bilen hayatını yarattı degan. Demek bu hayatta müminga kelgan har qanday bir ish bu sınaq deb qaraladi. Sınaq deb qaraladi. Chunki Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hadis nima deb tushundigan desa, musulmon kishiga ma yusibul mu'mina min nasabin wala wasabin wala nasabin hatta shawkata yushakkuha. Yani musulmonga har qanday bir xafalık yetsa, japa mushaqqat yetsa, qiyinchilik yetsa, hatta yo'lda ketib o'tib bir tikan kirketsimi, mush kirketgan tikanning badaliga Allah subhanahu va taolo bu musulmonning darajasini qiyomat kuni nihoyat ustun qiladi, yuqori qiladi, darajasini ko'taradi degan. Xo'sh. Yana bir oyat payg'ambar Allah subhanahu va taolo yana Allah subhanahu va taoloning insonlarni mushundaq har xil sinoq bilan sinaydiganligini alahid bütün müminlerge esletken. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve salah innallaha ma'as sabirin. Muş ayetin ahirista ayette. Bu bizge muşunu munda sınak deb tonuşunun özü qandaq kuch ata qiladi desa, biz bunu qaçan bu bala deb tonusak yoki bizning ota-bobolarimiz ig'ir bir xatolik o'tkazib ekan shu sababdan mushuna kunqaga adamlar deb tushunsak, bunu bir bala deb tonusak ya bu bizning beparvoligimiz, tabii umumiy ehtimolliklar bor. Bu vaqtda bu bizga ümidsizlik sababchi bo'ladi. Bizni bu zulmga qarshi turmay, burunqilarning o'tkazgan xatolik ekan bu. Biz qanday qila olaydik? Hozir bu xatolikni biz yo'qotmaydi ekanmiz. Mush bugunimizga rozi bo'lmay, amalimiz yo'q ekan deb bu mesele qartacho desa, bir xil salbiy ümidsizlik bilan qarashga sababchi bo'ladi. Xo'sh. Buni biz haqiq bu bir sinoq ekan. Aşağıda sabr qilib, iymoni bilan o'lib ketganlarning joyi jannat bo'ldi ekan. Allohning rahmatiga erishirkan. Buning qarshi turish, mush zulmni, mushu zalimlarninki tajovuzchiligini yo'qotish uchun harakat qilish, tirishchanlik qilish bu mu'minninki darajasini ustun qiladi ekan. Bu Allohning rahmatiga erishishga sababchi bo'ldi ekan deb tuniyalsak, bu vaqtda bu sinoqlar bizning texmo alg'i ilgirlab menishimizga, bu zulmga qarshi harakat qilishga turtki bo'ladi. Nima uchun desa, chunki buning natijasi Allah'ın dergahida dercinin üstün buluşuğa elip bardıgan boğaçqa, hoş. Bunun karşı duruş, bunu sınaq deb tunuş, bendinin, müminin dercisini üstün kıldıgan boğaçqa, bu çoğu bizge heydekçi olurdu, türütkü olurdu, takımı yakşı, hareket kırışqa bu zulüm karşı. Şunun için halkımız tabi bu işlerini Allah'ın bizge vergen balası, afeti, ya ki bizim hatalığımız deb manda düşenmesi lazım. Bu Allah'ınki bir sınıqı, bu sınaqtı çoğum, ben sabır qilib bu sınaqtın galbilik ütüşüm lazım. Bu imtihandan ütüşüm lazım diyen düşünce bilen hareket qilish
bizni bundan keyinki hayatımızda texmi mustahkam iradalik saqlashda alohida turtkilik rol o'ynaydigan bir tushuncha. Xo'sh. Ko'pdan-ko'p rahmat, Alloh razı olsun. Qadrli ko'ruvchilarimiz, albatta program jarayonida mayli Facebook, YouTube'dan bo'lsin, har qanday savollaringiz, fikrlaringiz bo'lsa, so'rashinglarni umid qilamiz. Albatta nurg'un savollarim bor. Sizlarning o'ylayotgan har bir millatimizning nurg'un sohasidagilarni o'ylayotgan kallasida savollarni so'rayman program jarayonida. Endi hurmatli Abduslam Qarim. Ustoz Abduslam hamda shu bugungi kunda shunga o'xshaydigan bir vaziyatda deylamdi. O'limalarning bir millatniki biz musulmon bo'lish sifatimiz bilan o'limalarning shu millatni yetaklash, shu millatga mayli qaysi jihatdan bo'lsa, hatto vatan bugungi vatanning ichidagi abayqi ko'rinishlarni ko'rib o'tdik. Shu vaziyatda turib bugun hali ham bir amallar bilan sirt bilan aloqa qilayotgan, hatto istiqlolni ko'rdiganlar va vatan ishchi sirtidagilarga nisbatan o'limalarning roli nima shundaq bir vaziyatda? Sizdan bir ikki gap olmoqsak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله سبحانه وتعالى ورحمة الله Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurup sözü başlayınız. Bu sual imkan mühim sual. Elbette bu ulemalarga qartilgan, ulemalarning tegishli mas'uliyatining nimaligini aslidan bu sual bu qaçqa. Birinchi qilib bayon ko'rgan ekrandagi ahvollarga ko'ra xalqimizga birinchi qilib Alloh subhanahu va taolaning shundaq paytlarda, qiyin kunlarda inson nima qilishni bilmay qolgan vaqtida Allohning bizga o'rgatgan bir oyat karima bilan so'zni boshlamoqchi. Alloh bizga beshinglarga kulpat kelib, dushmaninglar sizlarga zulm qilib, hattoki atrofdagi narsalar dushmanlarning haybasidan qo'rqitib ketgan vaqtlaringlarda sizlarningki iymoninglarningki kuchli bo'lishi, ya'ni Allohga bo'lgan ishonchinglarning yo'qmasligi haqida Allah bizga aytır. "Ellezina qala lehumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum ve zadahum imana ve qalu hasbunallah ve ni'mal vakil." Yani bu şu qiyin ahvollarni biz faqat birinchi qilib bizning Allohning bizga yetarli ekanligini, Allah bizga yordam qilishni, Allah irada qilsa hech kim unutib qolmaydiganligini va Allohning bizga yordam qilishga bo'lgan ishonchimizni herkesni yo'qotmasligimizni eskartmoqchi birinchi qilib. Shunga qarindoshlarimning ko'rayotgan qarindoshlarim hammasining shu vaqtning o'zida hasbunallahu ve ni'mal vakil degan shu oyat karimalar orqali, shu duo orqali o'zimizga tasalli berish va o'zimizning iymonini qaytadan bir yangilashni da'vat qilaman. Hocam ikkinchi gapga nuqtaga kelsak, ulamalarningki roli bu haqiqatan har qanday bir ahvol aslida ulamalarningki roli intayin zo'r. Bu islom dinida ulamalarningki yetakchilik roli, ya'ni o'zning xalqini birinchi qilib ularningki sog'lom aqidasini ularga o'rgatish, ularga go'zal axloq o'rgatish, ta'lim tarbiyasiga ega chiqish. Bu albatta bu olimlar ustiga qo'yilgan, Allohning ularga ustiga yuklagan eng chong mas'uliyatlardan birisi. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo "Val takum minkum ummatun yad'una ila al-khayr va ya'muruna bil ma'ruf va yanhauna 'anil munkar." Aranglarda chuqur bir guruh shundaq doim bo'lishi kerak. Bo'lishi kerak deydi Alloh buyuruydi buni. Bu qanday kishilar, qanday ular haqni kishilarga o'rgatadigan, yaxshilikqa da'vat qiladigan, Alloh to'sgan narsadan kishilarni to'sadigan shundaq bir guruh doim mavjud bo'lib turishi kerak. Yani burada ulamalar bu chuqur shu olimlar ko'z tutgan bu yerda ilm og'allar, Alloh ilmni ularga inom qilgan kishilar. Demak bu ilm berilgan kishilarni biz ulamalarda so'zimizda ularni alohida qilgan albatta Allohga bir yuklangan mas'uliyatning birisi, ularni islom dinida Payg'ambar alayhisolatu vasallamning so'zi bilan aytilganda ular payg'ambarlarning merosxo'rlari deyiladi. Ulamalar payg'ambarlarning merosxo'rlari. Demak, payg'ambarning merosxo'ri. Unda bo'lsa payg'ambar zoti qanday shaxs? Masalan, payg'ambarningki xizmati, mas'uliyati, qiladigan ishi hammasi butun Allohga iymon etgan musulmonlarga oydin. Ular birinchi qilib insonlarni qorong'ulikdan yo'qotib chiqaradi. İnsanlarni o'zining yaratgan egasi bilan bog'laydi va undan keyin shu hayotni qanday yashashni ularga o'rgatadi. Va shu yashash jarayonida biladigan mushaqqatlarga sabr qilishni o'rgatsa, yana bir tarafdan zulmga qarshi zulm bo'layotgan ahvollarda unga oldin safda ularga ham eg'izi bilan, ham amaliyati bilan, ham harakati bilan, ham boshqalarni shunga targ'ib qilish bilan va bu shunday ahvolda zulmga qarshi turganlarga
ularni agahlandirish orqali bo'lgan barliq diniy, axloqiy chaqiriqlar orqali kishilarni uyg'otish, ularni chaqirish, ularning o'ziga qilish bo'lgan ishlarni uyg'otish, mana bu ulamolarning eng oddiy yoki eng qisqa qilgan bir xulosasi qilish ish. Endi biz albatta vatanimizning masalasiga kelgan vaqtida ulamolar bizda o'rin olgan yoki shu ulamolar bilgini a'zosi bo'layli yoki bo'lmayli, Alloh Qur'on Karim va hadis Rasulullohning Alloh ularga qilgan barliq olimlarimizningki birinchi shunday ahvol ostida biz birinchi qilib xalqimizga umid berishimiz kerak. Bu eng muhim rol. Chunki umidsizlarga vaqtda hamma narsa tugaydi. Umidlik bo'lgan vaqtimizda biz har qanday qiyinchiliklarni biz o'tib keta olamiz. Payg'ambar alayhissalatu vasallamning bunday bir misoli bor. Bu tarixda, sirat-i nabiyda. Makkada musulmonlar musulmon bo'lganligi uchun, iymon etganligi uchun, haq yo'lni tanlaganligi uchun dushmanlar tarafdan har xil qiyin qisofga duch kelgan. Hatto shunda qamal qilishga duch kelgan. 3 yil musulmonlar qamal qilinib, hech qanday shaxslar bilan aloqa qilinmaydigan, tuqqanlar bilan aloqa qilinmaydigan, badikanda qilinmaydigan, yeydigan xuddi hozir o'xshash shaklda ularning yemak hammasi ayrilgan. Qo'lisi botir setib olinmaydigan. Biraz uzoq tutunib tamamiyadigan, olib bilinmaydigan. Demak, buning natijasida bo'lgan nurg'un ishlar, og'irgan, o'lib ketganlar bo'lgan, intayin qiyin ahvolda 3 yil o'tkazgan mishini. Ana shunday qiyinchiliklar har xil shaklda undan burunmi keyinmi davom qilayotgan shunday qiyin ahvolda Allohga iymoni sog'lom bo'lgan sahobalarmi biraz bunday vaqtlarda inson bo'g'ilishi bilan yine bu qanday gap bu? Biz Alloh bizning ahvolimizni ko'rmayotgandi. Nima uchun biz bu davom qilyapti bu zulm degan nuqta bilan Payg'ambar alayhisolamning oldiga kelib, Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan bu ahvolni o'z shikoyatlarini aytishgan. Sizga shu vaqt Qur'on haq emasmi? Haqiqiy deganga o'xshash Allohning qanday Payg'ambar alayhisolam ularga bergan javobini bo'lgan birinchisi yine umid. Sizlar sabr qilinglar, umid bo'linglar. Aldirayotsizlar. Bu bir imtihon. Bu sizlarga kelgan imtihonimiz. Biz agar hozir Payg'ambar alayhisolamning hayotini o'zimizga misol qilib turib, ibrat qilib turib, biz bundan savob qilib o'zimizga umid bergan bo'lsak, alayhisolatu vasallam bundan ummatlarningki, payg'ambarlarningki davrini asl turib, uchurgan xalqlarni asl turib, Musa alayhisolamning xalqi bo'lmasin va boshqa davrdagi payg'ambarlarningki agar kishilarning haq yo'lni tanlaganligi uchun topgan zulmini eskartib turib, mushtaqa bo'lgan. Shular mushtaqa ahvollarga duch kelgan. Hatto haq yo'lni tanlaganligi uchun, mu'min bo'lganligi uchun odatda o'ldirilgan, qilib kesib, harda ifoj qilingan, hatto o'ttirlik tashlab o'ldirilganlar. Haqqani payg'ambarimiz ular kunchi bir narsa o'tib ketadi, ammo bu orqali Alloh subhanahu va taolo bizni imtihon qilyapti. Alloh bu ishdan turibdi. Tuqum biz qalbiga erishimiz, Alloh bizning qalbimizni shundaq vaqtida payg'ambar eng katta bo'lgan qalblarni shu inson sabr yemqutqini g'amini qilayotgan vaqtida payg'ambar alayhisolatu vasallam shu qalblarni ularga bishorat bergan. Demak biz hozirgi vaziyatimiz albatta hammamizni ishni yaram qilib, hammamiz qaqshavatimiz, yig'layapmiz. Ammo bir nuqta bu yerda biz bu zulmni ko'rib turib, zulmga olmayli yoki his qilayli yoki shuni ichida yashqon bo'lishdan nazar bizning Allohga bo'lgan ishonchimiz ojlab qolmasin kerak. Buning bilan biz kufr so'zlarini qilmasligimiz kerak. Çünkü Allah qarab turamdı bizni ko'rmayapti, astagfirullah azim. Shunga o'xshagan gaplar ba'zilar achchig'ida zulmni anglatish yoki bu faryodni boshqa yetkazish uchun bu shunday alamaqam bo'lgan o'zi musulmon deb turib ba'zi bir xato bo'lgan so'zlarni olgan ahvollar bor. Buningga biz qarindoshlarimizga vatan ichida bo'lsin, sirtida bo'lsin, biz buningda birinchi qilib bularni biz bundan ogohlantiramiz. Xalqimizga yana umid bo'lishni, sabr qilish degan gap kim o'tirib bo'ldi, bani ko'raydi. Qo'limizda bor imkoniyat ish qilib bunga qarshi Mesela çoğunluğu elbette elhamdülillah bunun kelişi hem işlerini kılıvatıdır. Mesela bu ziyaret bilen başkalarına avaz yetkili bulunduğun yere avazdan yetkili namayişler olsun, yetekçilik kılış. Namayişlerin özünde halkımızda bir taraf olarak umut verilmesi, umut varsa yeni bir taraf olarak güzel nasihatlerini kılış arkarak biz bunun da yüzümüzde işte mesuliyetlerini ada kılıvatırız. Ama bununla falan biz hemen mükemmel yok. Elbette halkımızla birleşip halkımızla mesela ülemalarını biz bilik hem bolsa halkımız ayrılanmaganda siz yaşayanmaganda halatda öz kadar birbirimizni mücessemleşip birleşip durup hareket kılsak elbette
ülemalarımızın halkının rolünü cari kılgan burudu. Halkımız mı bunun menfaatli bu ilimden ulama bahane bulup Allah bizge nasip kılgan, inan kılgan şu kalbiga hemimiz ortak erişeleyimiz. Yani iman kençide yaşımızı tavsiye kılayım. Hoş. Demek bu ulemaların rolü halkımızdaki işsiz bu vücudga çıkmaydı. Demek halkımız mı elbette ulemalar işen çıkılış gerek. Ularınınki kıvatkan hizmetlerini qo'llash kerak. Kam yerleri bo'lsa, tushunmagan yerleri bo'lsa so'rash kerak. Demak bu yerdagi nuqta nima deganda, ulamolar ayrim, talab ayrim emas. Hammasi o'xshash bir millatningki bir parchasi, hammasi o'z layiqida xizmat qiladi. O'ziga tegishli bo'lgan yo'lni joriy qildirdi. Biriga atib qo'yib, sen kim bilan deb chiqib o'zini qilib bilish yoki mallam qilamdim deb yana biriga atib qo'yish, o'zimizga tengashlaymiz uchun bu orqali chiqqandaq narsani o'zga chiqolmaymiz. Xo'sh. Köpten köp rahmet, Allah razı olsun. Ustaz Siraj Najmam'da şu ulamalar birlikininki mecburiyeti, mesuliyetini biraz keyniga kaldıray. Bu Ustaz Abdüslam'ninki cevabıdın kiyillam. Şu bir sual hem de yukarıdaki cevabını anlap öttük. Hem nurgullarımız bilgen mi şu nurgullar neç yıldım ben ahırkı mı şu 2015-16 başlagan bolsa, hazırgacha dünya irqiy qirg'inchilik deb butun dunyoda kun tartib qilayotgan. Bu millatning beshiga kelgan bu ig'ir kun texi oyoqlashmay turib, texi shu buning gapini qilayotgan bir paytda hamda Xitoy ikkinchi bir jinoyat, ikkinchi bir qirg'inchilikni boshlagandek hozir butun dunyoga ko'z turib, bu vahshiylikni hamda och qo'yib o'ldirishdek yuqorida ko'rib o'tgandek bu narsalarni ko'rgandan keyin tabiiy holatda har bir insondan millatimizning ichidagi har bir shaxslardan payg'ambarlarning sahobalaridan iymon kutkulmaydi hamda nurg'un farqliq bilim saviyasiga farqliq sohalardagi dunyoda yashagan ekan davlatlarda bularni ko'rib insonning xohlamay zihniga hamda mingisiga qalbiga bu kelmay qolmaydigan bir savol emas hamda. Nimishqi bunchalar tatimiz bu zulmni? Ya'ni bunchalar zulm nima uchun hamda? Bu qachongacha shuna tatimiz degandek bir savol kallasiga keladi ham zihniga. Ya bu jinoyatlarning oxirlashiga vaqti kelmadimi? Nima qilgan bo'g'aytuq degandek masalan. Buningga masalan qanday bir javob berishimiz mumkin? Bismillahirrahmanirrahim. Ustozlardan Allah razı olsun. Xalqimizning bizni ko'rayotganlarga Allohning salomi bo'lsin. Endi biz millat naitibek qilaqdagi asan unutug'oq millat desakmi bo'ladigan ishken bizning asorat tariximiz kommunistlarga 72 yil desak bu Xitoy ishg'oliyatiga 150 yildan ishig'liq. Shu kommunistlarning ishg'olida bugun qadar 70 jarayonida bu Xitoy mustamlikachileri Sharq Turkiston xalqini bir kunni aramida qo'ygani yo'q. Hozirgi lagerlar masalasi bundan burunmi 60-yillarda bo'lgan, undan keyin 80-yillarda bo'lgan bu hozirmi davomlashyapti bu masala. Endi bugungi kunda lagerlarda 8-10 million hayotidan ayrilib qan bir vaziyatda bu virusni bahona qilib xalqni och qo'yib ig'ir bir holatga ishtiryotdi. Buning dushmanningki birla maqsadi mushu millatning irodasini sindirish. Endi biz lagerlarda nurg'un insonlar yo'qoldi, ichkarilarga kirib qulluq ishlatdi, ko'p bedellarni to'ladik. Vatan bilan bo'lgan aloqamiz gerçi 30 milyon xalq desak 35 milyon. Şu 35 milyon xalq bilan chet eldagi atanlıqların aloqasini hozir 6 yildan beri qilinmayotdi. Yani bu shundoq bir ahvoldimi yana yashayotganligi, umidlik bo'layotganligini ko'rib, irodasini sindirish uchun endi och qo'yib o'ldirishdek bir ahvollarmi o'rtaga chiqyotdi. Endi vaziyat nayti ig'ir, xatarlik, buni hammadan biladi.
Ammo bizning shu bu hozirgi vaziyatga qarta taqobil turishdagi bir qurolimiz bizningki mustahkam irodamiz, Allah imanimiz ve özümüzni tashlab etmek, avlodlarimizni yaxshi o'qitishga hozirgi paytda biz birlashishga, birliklar qilishga, ishlarni bir-birimiz bilan hamkorlashishga nurg'un taraflarga hozir bizni qislayotdi dushman. Agar biz shu vaqtdami biz haqiqiy turda o'zimizning yo'limizni, uzun muddatli planlarimizni qilib, haqiqiy bir millat sifatimiz bilan bu asoratdan qaysi usulda yo'lini çaresini izlash ve aynı vaqtida şu bundan asoratdan keyingi hayatımızga mu tayyorlik qilishdek bir uzun muddatli, uzun bosqichli bir planni tuzamasak, nurg'un qiyinchiliklarga taxmin bundan keyin duch kelamiz. Endi xuddi bu ishlar 5-6 yilda o'tib ketgandek, chet elda nihoyat ko'p insonlar hozir qadar taxi umidni uzmay, vatanda mollari qolgan, balları qolgan, men bugun boraman-ku, ati boraman-ku, bu ishlar o'ngshib ketadi-ku, bu zulm bunda davom qilmaydi deb o'ylaydi. Ammo bu xil uzun muddat davom qilishi mumkin. Belki ati bugun o'ngshib ketishi mumkin. Biz her ihtimal karşı özümüzün kişilik mecburiyetimizni, millet çiftlilik mecburiyetimizni, taliye, iktisat, marif, başına okşayan her xil kesplerde biz yaxşı yetişip hazırki vaziyetten atlap kelgüsüde bir müftide özümüz idare kıladigan bir halatga yetişki doğru keladi. Bunun için nayet köp bedel töleşke, köp tirişçanlık aynı vaqtida elimizde mustahkam tutishga davom kuchli turishga taqozo qiladi. Dushman bizni chet eldimi shunday ishsizlik bilan, oq tamaki bilan, keraksizlik bilan, shunday o'shir zakotga muhtoj bo'ladigan bir holatga har xil tarafdan bizni vayronchilikqa, bu millat sifatida yashash imkoniyati yo'q bir millat degandek bir ahvolga yuzla istiryotdi. Hatta bizni başka düşündürüştümü, bu şundan bular kan hurmet, elikdeki yavayi millet, bular da başkalarga bıçak tıkıdığan, ilim öğrenmeydiğen, okumaydiğen millet degandek bizni her xil yollar bilan qarlab, dünya cemaatçilik, dünya milletlerine yaman göstərsin üçün ve bizden kaçış üçün hareket kılıvatıdı. Ama biz bunu özümüzün ahlakımız bilen, yaxşılıkımız bilen, bilim seviyemiz bilen, iktisadımız bilen ve her türlü biz insanlık sütümüzde bir yukarı medeniyetlik bir millet geldiğimizde dünya köz düşü bilen bu hareket kılışımız lazım. Bu bir taraf. İkinci taraftan hazır bizim her taraftan duç kilovatkan bu meselelerini dünya cemaatçiliğe, insanlığa, devletlerimiz ama onun hiç tesiri bulmavatıdı. Ama emiriyette bizge okşaş bir milletle, bizden düşmanımıza okşaş bir çok düşmanla ya güçlük vahşi yavayi düşmanla ki takabül tutuş için bu işler onda asan 5 yılda, 10 yılda, 20 yılda olduğun iş emez. Onun için sabırçanlık bilen nait uzun, yiraklı köken asasında hareket kılışkı doğru gelirdi. Hoş, köptüğün bir rahmet. Ustad Abdüslam Qarım müşahede ustadın cevabının ulaplan bir sual sorayım da müşahede. Yukarıda körüp öttük videonu ve başka sizme elbette ictimai uçur vasıtadın körevatsız. Hem siz garipte yaşavatkan biri hem de. Bugünkü şu körünüşle elbette Xitay'ninki atalmış tırnak içinde virüs devagan bilen əməliyyatda məqsədinin virusunu yoxduş, yoki başqa nəsə qilish emas, faqat bu millatni yo'q qilish, aş qo'yib o'ltirishdan başqa niyatning yo'qligini hozirgi yig'ib olgan o'rinlar bo'lsin, qilayotgan muomala bo'lsin, buning hammasi ochiq oshkora butun dunyoda albatta virusni yashadik hammamiz. Uylarga taqilib qolgan vaqtlarimiz bo'ldi. Hech qanday yer sharida bir davlatda bundaq bir nijislik yuz berib baxmadamdi. Ochiq oshkora tayyorlagan abayqi videoda ko'rib o'tdik hamda. Shundaq paskinchidirlar, hamda u muqamma hamda sulyo xalti bilan atrofini xuddi
o'rab shunimi hamda bir virusni karantin qildigan ya deb qilyapti va minglagan narsa xuddi bundan keyin necha yillar surdigandek bir tuyg'u beryapti hamda hozir shu yuzlagan minglagan shunchalar kan ketgan etiklar selyapti to'xtamay kecha kunduz shunday nachar sharoitli yerlarni xalqimizni to'plab buni qilish uchun ammo shu ko'rinishlar eng muhim bo'lgani bu ko'rinishlar degan normalda shu ochiq qo'yilgan shundoq ingrayotgan shu kichik bolalarning shu ko'rinishlarini degan ijtimoiy uchur vositalarida bir yerda ishmushni shundoq solab qo'yganligi ijtimoiy uchur vositalarga chiqqan bo'lsa butun dunyo mushada qaynab ketgan bo'ladi hamda bu shunchalar narsa chiqishiga qaramay na g'arbdan na islom dunyosiga katta boshlarga qo'yib turaylardi xalqning ichidanmi biz xalqimizni qo'llaydi deb turayotgan bunda bir masalaga jiddiy bir o'tirg'a chiqqan namoyishlar butun olamni ma'lum qildigan bu shaharlarga to'kilib ketgan namoyishlar hech birisi yo'q bu nima uchun sizga bu birincisi g'aflat bütün musulmonlarga umumiy jihatdan yuzlangan bir g'aflatga ketyapmiz shunchalik g'aflat bo'lib ketdikki hozir hattoki bu zulmni o'zimizniki biz zulm chekyapmiz bir ochiq bir haqiqat bor biz o'sha zulm bo'layotgan o'sha ishdan beri chiqqan shu sunlarni ko'rib ahvollarni ochiq bo'lib qaytadan maydonga chiqib qoladi namoyish qilsa qoladi nima uchun namoyish o'rinlashtirmayotdi ulamolar o'qiyotdi siyosiy yo'llar o'qiyotdi deb xalqninki faryodlarini angladik shuning bilan natijada bir haydakchi bo'lgan bo'ldi faoliyatlar bo'layotdi namoyishlar bo'ldi namoyishlar bo'ldi duo talablar bo'ldi masalan hammasi o'z soyasida bo'ldi yevropadan bugunmi biz avstraliyada namoyish qildik biz bu harakatlarimiz bilan o'zimizning amaliy reallikqa qaraydigan bo'lsak bizda bir kamchilik va bir g'aflat bor biz shunday yeni vaqtida shu zulmni ko'rgan his qiladigan vaqtimizda ham unga qarshi bir harakatlarni qilib qo'yib bo'lmagan vaqtda undan keyin o'zimizdagi normal hayoti bilan bexusnacha yashayapmizda bu yerda biz hattoki hozir qadar bizning xalqimizning bo'yinida 150 yildan ko'p asorat qilishni bo'layotgan bu xitoyning ulmisi bilan 72 yildan beri bevosita shu kommunist xitoylarning zulmi ostida zulm chekayotgan bir millat turibmi yana hozir qadar o'zimizning dushmanlarimiz tunayolmoqlar xo'sh bu yomon odam ichim turgan bir nuqta buchur ba'zilar hattoki buni kelganida siyosiy nuqtaga vaqtida biz faqat kommunistlar bizga qarshi deydigan qarashlar bor xuddi boshqa so'z qolsa bularning birida bir siyosiy o'zgarib qolsa bizga yaxshilik qilgandek uningdanmi hattoki shunchalik bir oddiy qilligi bizdagi mushu faloni bir boshliq o'zgarib ketsa yoki Xi Jinpingni o'rniga boshqa birisi chiqsa ish qo'shilib ketadi bu yerda umidni biz biroqlanma dushmandan qutulamiz Allohga bo'lgan ishonchimizni oshirib biz harakat qilib o'sha qutulayli biroqlanma zaminning bir ishini qilayli zaminimiz o'zimizning hurlikimizga erishmay turib bizda bir to'g'ri bir xotirjam hayot bo'lmaydi degan ma'noda ustida o'ylanmay faqat o'zimizning vaqtli dunyoviy narsalarga qarab turibchi biz voy shu qolsa o'rniga bizga bir pasportimizni qo'limizga bosib chiqa olsak yoki bizga vatanga qaytib kelishga bir imkoniyatimiz bo'lsa qaytib qolsak va ham ustoz sirajlar degandek shu bizning mol dunyosi qilib qolgan bola chaqalar va hokazolar bilan agar shuni yetsa hattoki mushuk qilayotgan ishlardan voz kechib yana uning ichida emasdan men tavba qildim tavba qilib yana shu qilgan oldiga o'tib agar tavba qilsang biz sizga qarshi olamiz sana ruxsat qilamiz kelishgan shunday qilmaymi shunday qilishga tayyor turayotgan nurg'un afsunlarlik mushtaq bir nimalar bir reallik bor bu yerda bu bak cho'ng xatar hamda biz buni biz diniy nuqtadan qaraydigan bo'lsak bizga diniy savol so'ralgan bo'lgan ekan albatta har qanday bir ishningki bir boshlanishi bo'ladi bu boshlanishi shu bir ishningki yaxshisi bo'lsa uning vujud uchun sabablar bo'ladi bir dehqon yerdan bir narsa o'stirmoqchi bo'lsa uni qilgan nurg'un sabablari bor yerni tayyorlaydi u yerni muvofiq yer bo'lishi kerak bir narsa o'stirgan bo'lgan yer bo'lishi kerak undan keyin unga muvofiq urug' silinadi uni yumshatgandan keyin undan keyin unga kerak bo'lgan o'g'itlarni beradi suyini beradi undan keyin ma'lum kutadi uni üsvatgan vaqtida boshlab unga qaraydi üsib qolgan shumbulari bo'lsa yoki o'tirib qolsa uni oladi shunday qilganda necha oydan keyin undan keyin uning mo'lusini qiladi bu bir yaxshi narsaga erishman degan odam hadi uni bizdek bir cho'ng bir ish vatan davosi millat zamin davosi vaqtida albatta buni sabablari bo'ladi qanday vatan qilib bo'ladi qanday buni o'zimizniki qilib bo'ladi undan keyin unga qarshi chiqayotgan uni tugutman deyotgan dushmanimizning qanday ekanligini qanday fikrda bizni yo'qotishga harakat qilayotgan tushunishimiz kerak xitoy bizni tugutishdan plani 70 yil burun bo'lgan beseverishdan burun u planni qilib biz bo'lgan
Şuningdan biri bu harakatni qilyapti, o'xshamagan shaklda narsani beryapti. Lager kelgan vaqtida ma'lum bo'ldi deb lagerlarni to'qilib qilib. Mesela andikin hazır olan kamalış dese kamalış bu şundan buna hazır da başkasını unutup qilib. Deganga o'xshaydi biz bu yiltizilin bir narsani tushunmay, o'zimizni uyquda bir uyg'onib bir uxlab bir uyg'onib bir uxlagandek bir holatda ketyapmizda. Ana biz Payg'ambar alayhisolatu vasallamga bunday bir hadisi bor. Qachonki sizlar shu bir-birlarini aldaydigan tijoratlar bilan Bukkessanlar, yani ayna deyildi bu yerda bunu üsüm arlaşkan, haram arlaşkan, birbirini aldığan bir ibaret koygan, şuna ilim setimde birbirini uyduğan, bu şundak narsalardan üzerlerine meşgul kılsanlar. Ve demek ki ve ahaztum aznabel bakar, yani karılarının kuyruğu esilsanlar demek ki şunu Allah mal dünyalarında bukkessanlar, benim köpeyse o bu degenge okşar. Ve radıytum bizler, yani zeminden molusun ilişkiler koysanlar bak dünyalık hayatını üzerlerine ahiretlik esli silahı tegişçilerinin tutmayı yüklengen mesuliyetten üstün koyuyorsanlar ve şundakla cihatla koldan bersanlar. Yani hak yol için kuraş kılış, sana tegişlik boğan, sana taalluk boğan nesinin düşmanla kolu ötüp gitişine razı buluş, bunun çok cihatlaştıqallık olmayalım. Hoş. Yani o ketken bozuk onu kanda kaytırıp alımen diyen için hareket kılmaslık, bu bir cihatlaştıqallık. Cihat ise fakat kolu Kur'an verip demez, bunun nurluğun etrafı var. Şu yeri yetken yetişken, şundak olsa imkaniyet, şerait, onun bilişi ayrı mesele. Onun için layık mesela en akıllisi özümüzden mesela bayan medet tuttuk. Her şahs, her sahadekiler özünün rolunu cari kıldırış ve şundakla şu sahada hizmet kıvatlarını etrafta şu halk, kurtlaş, kuvvetleş, medet veriş, yardım veriş, demek özümüzden inaktıklığı, bir yakşılaş ve şundakla özümüzden düşman bizni yoktan deydiğen bir ayini oturup koygan olsa, biz bu düşmanın kutulumuz diyen noktada ortak giriş. Kaç sahada buluşmamıza katmi nazar. Bu şekilde biz özümüzdeki yüklengen cihattan ibaret olan bu ulug'var hareketine biz kılmasak, o vaqt netice nima şu hadisdeydi? Sallatallahu aleykum zulla. Lakin Allah şundak bir harlık mesela üstünlerine Allah düşürüldü ki onu sizlerle hiç kim kurtulamaydı. Ama kurtuluşun birden bir yürü var bununla. Demek şu yukarıda neslerden üzerine çıkıp üzerlerini onuşunu geçer. Üzerlerindeki yolunu, fikrini, gayesini, hareketini tüzümü geçer, sizlerde hiç kanlı özgürlüş bulunmaydı. Demek bizdeki bu namayişlerimiz, bu resimde hemisi bir karışkayla biz bir iş kıladık diyenler, neticelik meselesi hakikaten, netice ne mi bir vatıdı bununla desek biz, bilemeyiz hemimiz, bunun cevabı hemimizge aydın. Şunu hemimiz bazıda şunu kapıdaydı gayri var, vakırap köyüşlen bir şulamdı değil Allah'ım. Lakin o kolluk bir nas ilişki yapaydı. Onun bir asası yok bir geplendi. Sonra değişik alsan, şunda kılsan bunu. Ne bilen kılırsa onu. Qaysi yol bilen kılırsa, qaysi şerait, qaysi imkaniyet bilen. Sen özara bir üzerinin kerim dışına bir doğru muamele kılmışsan, üzerinin alimlerine doğru muamele, hürmet kılışı bilmesen, siyasi yollarının, siyasi rehberlerinin dikkat doğru fikirlerine arışıka teyya bulmasan, hem adam öz biçimci bulmazsa, eğer ne mi çıkıyor? Bu fakat anlattığım başına ne etkilidir? Çünkü bu mesele, bazıları değiştim madem laqad desem to'ngda ranjib qolamiki bunda qilayotgan vaqtida laqad zaxmning ustiga tushib kelmek shu qolamiki degandek o'sha ba'zida o'zimiz deyolmay qolgan ammo bu yerda bir haqiqatni biz qilishimiz kerak, tushunishimiz kerak. To'g'ri zulm bo'layotdi. Nima uchun bo'layotdi degan savolni biz chiqamasdan. Undan keyin buning sababchi bo'layotgan Xitoy uni qilyotdi, dushman qilyotdi. U qaysi shaklda bo'lishidan qat'iy nazar u qiladi, u bizning o'rtaq dushmanimiz. O pala bir xili düşman, yine bir xil düşman emas. Bizning zaminimiz bisvag'in hammasi o'rtaq bu masala. Mesela bu diniy jihatdan qarasak, siyosiy jihatdan qarasak, axloqiy jihatdan qarasak shunda. Demak, dushmanni tunish. Onun için mesela bu masala aqallisi bu qamal qilish deganda biz dunyo bo'yicha 2-3 yildan beri hammamiz ko'rdik. Hamma nima biz Yevropa nimada bu, yana bu bir yil qamal qilingan shaharlar bor. Bir yil. Shular o'zining xoniga chiqamoq. Ama shunun jarayonida bir insonlik bir nima bilan muomala qilinmaydi. Mesela bir aile eşkin çıkan mısın? Günde 20 saat bir adam malum tayyorlıklarını taxar asasda qo'ygan asosda berib o'zining kichik bo'lgan narsalarni yemak ichmakdan ekilish ruxsat qilinadi. Cho'nglarga mesela bu uyda o'tasa saq odam aqirib qoladi. Shunga biz yo'lda atdiganda ma'lum vaqt man cheshdim yarim soat bir soat masalan mangadigan harakat qiladigan normal insonning salomatligiga muhim bo'lgan narsani qilishga yo'l qo'yinglar. Uni qilib bo'ladigan narsa bu. Xitoyninki bu boshqa shaharlarda mesela 3 gün, 4 gün yoki hatto sona qamallikcha ilib berildi. Ammo nima uchun bizning vatanimizda oylab davom qiladi? Demak, bu yerda bu xalqni bu yerdan bu kasaldan qo'g'dash yoki qutqizish emas, balki ularni mushu orqali qutqizish. Chunki
ularga to'g'ri kelgan narsa ularning axloqiga, ularning hayotiga, bir uyning ichida bir tarafga geçmekka tarat qilib, bir tarafdan tomoq qilib yeydigan bu Xitoyninki necha Xitoyga yoqadigan narsani bu bizning xalqimizga hech to'g'ri kelmaydi bu. Yo'q, qasddan qilishning o'zi bu yerda bu xalqninki yo'qotish, endi bu yo'qotgan bir aqlam bilan o'ltirib turuvchi emas, uni qilinmaydi. Qo'ldan kelmaydi. Chunki bu yerda dunyoning egisi va Alloh uni yo'q qo'ymaydi. Ammo bu irodasi sundirish orqali xatarli. Onda mesela Avustralya'da bu aborjinlar shundoq yo'q qilgan, o'ldirilgan, ularning irodasi sundirilgan, hozir yashayotganlar xuddi bir hayvonlarga o'xshash hech qanday qimmati yo'q. Dunyoda nimasida bir insonlik bir nimasi g'urur degan narsa yo'q holatda bir xuddi hayvonga o'xshash yeb ichiblar, unga va'da qo'yilishini yeb o'tirib. Ko'pinchalar shu. Demak ko'pligi shundoq tug'ili, bir irodasi sundi. Demak dushman tarixni o'sha atrofdagilarga shunday tugaslab tugatamiz degan nimalarni qo'shishga biz bu yerda o'zimizning kimligini yaxshi tushunish, bu zulmning hali bugungi tunugungi yoki atki emas, bu zulm bo'lgan vaqtni qopilab qo'yib, undan keyin yana o'zimizningki ko'ni kayfiyatda yashaydigan bunday shaklni biz o'zgartmaymiz. Demak o'zgarishni o'zimiz qilmasak, birinchi qilib fikr orqali, tushunchamiz orqali buni o'zgartmasak, bu qo'rqinchni qalbimizga o'rnab ketgan bu qo'rqish o'zimiz qo'ldan chiqarishning ahvolimiz haqiqatan xatarli. Allah yardım edersin. İşte başka amalı yok hazır. Köpten köp rahmet inşallah. Yine birden durup kelimen. Ustaz Mahmudcan Damulaman demiş şu. Yukarıda gaplarni anlap öttük hem de. Elbette cereyan kettiğanlıqın. Lekin Allah subhanahu taala bir Müslüman bo'lishimizdan bu kainat yaralgandan ta Qur'on bilan qarasak mı? Nurgun zalimlar şunga o'xshash, Xitoyga o'xshash va uningdan mavakshi shaklda, balkim Xitoyda mavakshi kelmagan bo'lishi mumkin hamda Firavun chig'ida Qur'ondagi qismlarni o'qisak, hech bo'lmasa o'g'illarni o'ldirgan bo'lsa, qizlarni qo'yib qo'ygan shakldagi zulm qilgan maxluq hamda nurgun zalimlarni qanday halok qilganligini Allah so'zlaydi hamda. Bu albatta bu yerda so'zlashidagi hikmatmi shu mu'minlarningki beshiga shunday musibatlar kelganda tavranmasligi iymonning mustahkam turishini o'rgatish uchun bizlarga qilinayotgan bir nasihatlardir. Va hadisda qaraydigan bo'lsak, bir mushukni och qo'yib, degan och qo'yib o'tirgandir. Bir mushukni och qo'yib suv bermay, yemaklik bermay o'ltirgan bir ayolni jahannamga hukm qilinganligini payg'ambarimiz so'zlaydi. Buning hisobi bo'lmasmi shuncha vala zulmniki? Degan asosda hamda shu zolimlarningki halok bo'lganiga bir qancha bir misol keltirib, ammo qisqa shaklda bo'lsin, bir azroq bir so'zlagan bo'lsak. Ustozlardan Alloh rozi bo'lsin. Biz Qur'oni Karim qaraydigan bo'lsak, Qur'oni Karim chuqur mu'minlarga umid berdi. Allah subhanahu va taolo umumiy zolimlarning oqibatini bayon qilib, "Fahal yuhlaku illal qawmuz zolimun." Yani zalimlardan başkalar halak kılınmaydı. Fakat zalimler halak kılındı dedi. Umumi hüküm bu. Umumi hüküm. Zalimler veyran buludu dedi. Kur'an-ı Kerim'deki peygamberler davet kılışkı buyurulgan şu çağdaki öz zamanındaki zalimlerin vakalikleri qaraydigan bolsak, Allah subhanahu wa ta'ala köpinçe halatda zalimlarni har xil uslubda shu halok qilgan. Firavunni dengizga aqtirib halok qilgan askarlari. Samud alayhissalomning qavmini shamol bilan halok qilgan. Yani bizning bo'ron bilan, yani har xil uslub bilan Allah subhanahu va taolo nurg'un Ad qavmini bo'lsin, Samud qavmini bo'lsin halok qilganligini bayon qildi. Lut alayhissalomning qavmini qanday halok qilganligini bayon qildi. Xo'sh. Ularni ziminni dunkamtirish orqali halok qilgan masalan. Biz Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallamninki hayoti qarasaqmi, Peygamberimiz yuqorida ustozlarni deb o'tdi. Makkadagi vaqtda ajoyib ig'ir zulmga duch kelgan. Ajoyib ig'ir zulm. Payg'ambar turib ashu mayli tayoq yeyishdi bo'lsin, mayli xorlanishdi bo'lsin. Ay namaz o'qiyotsa gadallarga dastavotgan, hayvonninki ishvog'rilarini akilib bo'yniga otib qo'yayotgan, masxir qilayotgan, ayiblayotgan, egesh kuchlilarni nurg'unlarni Makkadagi vaqtda o'ldirib o'tgan. Shunday nurg'un ahvollar-chi bor. Allah subhanahu va taolo ozg'in vaqtdan keyin payg'ambarimizga kuch-quvvat ato qilib,
Şu Resulullah'a ve sahabelerge zulüm qilganlarni katavaşlarını öldürdü. Mesela Bedir uruşida, Uhud uruşida musulmonlardan nurg'un adam şehit bo'lgan bo'lsa-mu, uningdimi kafirlardan o'lganlar bo'ldi. Keyingi vaqtda qolib qolganlari bir qismlari musulmon bo'ldi. Mush orqali islom qanday qildi ustunlikni egalladi. Bu bir haqiqat ham, cho'ng bir haqiqat. Lekin mush jarayonning hammasida Alloh subhanahu va taolo mu'minlarni bir sinaydi hamda. Shu Allohning yordamiga layoqatlik mu'min bo'lish uchun Alloh subhanahu va taolo shu mu'minlarni sinaydi. Bir vaqalikni qisqacha bayon qilsak, masalan, Davud alayhissalom bilan shu chaqdagi eng cho'ng zolim Jalut o'tirisida bo'lgan kurash. Mushdan qaraydigan bo'lsak, Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda buni adat azg'ini kam 2 sabba oyatda mush vaqalikni so'zlaydi. Bu Davud alayhissalom bilan billa shu o'zi urush qilsa qo'lida. Biz nima uchun urush qilmaymiz? Bizga zulm qilib ketdi. Bizga zulm qilib ketdi. Bizning jutimizdan chiqarib o'tdi. Deb Davud alayhissalomninki ilgirki shu ba payg'ambarga hamda Talut degan payg'ambarga bularcho shunda talab qilib ketdi. İb'aslana malikan nuqatilu fi sabilillah. Bizga bir podshodan bizni chiqarib bergin. Biz uning bilan bir urush qilsak bo'ladi. Debchi bular talab qildi. Talab qilgandan keyin amaliyotda Alloh subhanahu va taolo ularga podshodan bizni berdi. Chiqarib berdi. Chiqarib bergandan keyin xuddi bizning bugungi hayotimizda adam yaratmaydigan, olimni tax yaratmaydigan, siyosiy rahbarlarni tax yaratmaydigan ashunda adamlar jiqqo hamda hayotimizda. Mush vaqalik ajoyib bizning amniyatimizga bak tushirdi. Bular qanday qildi desa, shu nimani avatga vaqtda Talutni avatga vaqtda قال أن يكون له الملك ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت ساعة من المال. Qanday ola bu bir podshohlik yaraydigan odammi bu? Ya bunun bir melvonmisa, bayvonmisa bizning ishimizdiki. Qarasak shunda tayini yo'q. Kambag'al bir bechora odam tursa bu. Qanday ola bu podshohlik yaraydi? Yaratmaydi. Deb u nima uchun yaratmagan endi. Avatgan odam. Tarutni yaratmagan. Yaratmagandan keyin Alloh subhanahu va taolo bularga hamda qala innalloha astafahu alayk. Shu chaqdagi payg'ambar ma. O payg'ambarning ismini demaydi bu oyatda. Xo'sh. Shu chaqdagi payg'ambarningki qavmga degan so'zni Alloh subhanahu va taolo bizga deb turdi. Qala innalloha astafahu alaykum va zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Vallohu yu'ti mulkahu man yasha vallohu wasi'un alim. Allah sizga podshoh deb tanladi bu odamni. Bu odamga kuch-quvvat ato qildi, ilm ato qildi. Bunun ilm bor, kuch-quvvat bor. Deb bularga oxiri bo'liq. Munoqishaning ishkini etdi. Sizlar buningdan boshqani talab qilaman deyish haqqingiz yo'q. O'zingiz talab qildingiz. Talab qilgandan keyin Alloh bu odamni sizlarga tanladi. Deb Talut alayhissalomni podshoh qilib belgilaganligini bildirdi. Bildirgandan keyin buni oldicha bular hammasi biz urush qilsak bo'ldi, zaminimizdan qo'g'landik, zamindan ayrildik, manda zulm ushirdik degan odamlar. Xuddi bugungi vaqtda bizning odamlarimiz mana shunday deydi-ku, voy urush qilsak bo'ldi. Nimish urushga chaqamaydi olimlar? Tashkilotlar nimish urushga chaqamaydi? Deb nurg'a odam mana shunday deydi. Mush oyatdami bularcha hammasi shunday deganlar. وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا deb ayna deganlar shu. Ballarımızdan ayrıldık, şehirlerimizden qo'g'landik, chiqarildik. Voy biz nimish urush qilmaydik debcho. Bular mushunda degan odamlar. Mushundaq degan odamlar qanday qildi desa, mushayid arliq degan bir muncha vaqalik va bu ayrim bir dars qilinishi kerak bo'lgan xalqimiz buni alohida o'qib tushunish kerak bo'lgan bir ko'rinish tema bu. Falamma fasala Talut ashu nimada hamda Alloh subhanahu va taolo
bularni uchun sinadimdi. Sınak nəhayəti addi bo'lmasa alohida bir jiq sınak emas. Sınak şunda addi bo'lsa-mu bularcho mubtalikum binahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man iqtarafa ghurfatan bi yadihi fasharibu minhu illa qalilan minhum. Bularni askarlar bu Tavlut alayhissalom mağdı. Manga vaqtda bu Tavlut alayhissalom bizning askarlarga Allah sizlarni bir hemmimiz ussaqliq hamda. Hemmimiz ussaqliq. Bir o'stan bilan biz sinaydi hozir. Hozir yerimizda suv yo'q, bir o'stan uchraydi bizga. Mush suvdan shunda bir jangal kichikkiram elib bir o'zininki qattiq ussizligini qenish uchun azroq ichsanglar mayli. Lekin onundan jiq ichsanglar bo'lmaydi jima masona. Oddiy bir sinoq qo'ndi. İlla man iqtarafa ghurfatan bi yadihi degani. Shunda bir changallabcho biz jangallam issangiz bo'ladi, onundan jiq ichmaysiz jima dedi. Debde bunu qanday qildi dedi? Fasharibu minhu illa qalilan minhum. Ay ko'p qism adam belgilab berganini ichmay jiq ichib oldi. Azgın adamlarımço içmedi. Azgın adam içmedi. Köp kısmı içti. Bir yerde bunu sınaqdan ütenmedi, imtihandan ütenmedi. Cihat meydanında bildiço mağamadı. Andın bu birinci sınaq. İkinci sınaq feşeribu minhu illa qalila minhum falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'a qalu la taqata lana al-yawma bi jalut wa junudi. Aq hep qağıllı taqa. Elə tallanğan adamlar. Tallanıp askarning az qismi qoldi. Bularmicho nimani ko'rab hamda askarlar Jalutni ko'rab, buning ne kadar jiqligini ko'rab, shuni bilan qalu la taqata lana al-yawma bi jalut wa junudi. Voy bugun biz bu alaqa Jalut buning askarlariga taqobil turadigan kuch bizda yo'q. Biz ma ishni qilolmaydi ekanmiz deb yana bir qismicho yana yenib oldi. Bular yana olib 3-chi tallangan hamda. Neticede xulosqa vaqtida qancha odam bilan yani bu vaqtda masalan biz tabiiylik sahih hadisda bularning askari manchilikda ya manda da bir narsa yo'q. Tafsirlarda lekin bayon qilinishicha asli bu 100 mingdak askardi. Buningdan qilib qolgan odam 300 necha deb bayon qilinadi. Buningki rasm shundami yoki 500 mi? Lekin muhimini nima desa qilib qolgan odam qalil yani az sandik. Qilib qolgan odam az. Demak yani bu Alloh subhanahu bu yerda shu shuncha bilan hammasi iymon etdik degan bilan, hammasi biz sana ergashimiz degan bilan natijada eng oxirgi bekatga boradiganlarning bak oz ekanligini, bu yo'lda nurg'ullarning urush maydonida. Yo'lda nurg'ullarning bu sinoq maydonida tushib qolganligini bildirmoqchi yani. Bu yerda bu urush qilishning eg'izdi deyishning ne kadar osonligi bu oyatimizning oldiga. Xo'sh. Lekin amaliy maydonda, amaliy vaqti kelgan vaqtda buning sabr qilib rasmiy jonni, molni beradiganlarning cho sonining oz bo'lganligini bizga bayon qilib bermoqchi. Mushuni bildirmoqchi. Oxirisida qanday bo'ldi desam shuningda şu azgını qolgan şu 300 necha adam bilan walamma barazu li jalut wa junudi. Yengidi-ku oxirida az qolsa. Yengidi shu. Az bo'lsa-mu yengidi. Az bo'lsa-mu Davud alayhissalom Jalutni o'ltirdi. Xo'sh. Bular shu chaqda desa, yani Allohga yalvurish, duo qilish, kafirlar bilan bo'lgan urush maydonida mustahkam turishni Alloh bilan tilash bilan, yani o'zini Allohga bog'lab, Allohdan yordam kutib, Allah'a hem minasını atab urush meydana kirish bilan cho buna g'alaba qila oladi. Shuning uchun bizga ashunda iymonli odam kerak. Ya'ni bu Xitoyninki sonning jiqligi, uning qurollarining naqadar sarxilligi, nochiligi. Tabiiy holda bugungi dunyoda bizmi shunga loyiq qo'ldan keladigan tayyorlikni çok qilish lozim. Lekin mavada hech qilmay bir odatdagi bir namoyish qilishdan iborat bir ish qilib chiqish eg'i kelib, masalan
yoki shunda hech qanday ziyon chiqim bo'lmaydigan bir ishni qilishdan o'zini qochirib bo'shang turayotgan odam lekin Facebookda o'tirib voy jihodga chiqolmay urush qilishga chiqolmay quruq ish chaqirib quruq gapga chaqirib deb manda deb yurgan odamlar cho'qim vaqt kelib ko'pincha vaqti kelgan vaqtida eng boshda yo'qaydiganlar eng boshda qochirganlar shu cho'qim bu yo'l o'zini tavlash bilan har qanday xizmatga hozir turish bilan ondan shu Alloh subhanahu va taolo qilinmagan ishlarni Alloh oson qildi. Lekin bo'shanglik qilish bilan cho desa hech qilmay hayotini aron o'tkazib ishlab yo uni qilib yo bakoy etib ondan qo'ldan keladigan fursatni g'animat bilmay behuda hayotini o'tkazib uni qilmadi buni qilmadi deb butun mas'uliyatni tashkilotga yo olimga yo uni buni otib qo'yib o'zi birdan bir akalladagi gap bilan yo ikki og'iz yozib qo'ygan xat bilan birdan bir qahramon sanab o'zini hech qilmay yuradigan odam vaqti kelganda cho'qib u jonni beradigan molni beradigan hamma narsadan ayriladigan ishni qilolmaydi. Xo'sh. Ko'pdan ko'p rahmat Alloh razı olsun. Haqiqatan qadrli ko'ruvchilarimiz, ya'ni abay deganimdek biz bir musulmon bo'lish sifatimiz bilan ya'ni bugun hamda shu ochiq qo'yilib o'ldirilish girdobiga qilyapti xalqimiz. Bu ichinishli vaziyatni tortyapti. Lekin Allohning adolati shu qadar buyuk bir adolatli Rabbimiz borki, u yerdagi har bir qurt qo'ng'izdan tortib bu nejis xitoylarninki zulmini, azobini chekyapti. İnsango bir taraf tutsun ama diginimdek bir müşkni qiynab aç qo'yib o'ltirganlik uchun cehennemlik bo'lib ketdi deb mushu darajada ogohlantirgan bir dinning agash kuchlari bunga iymon etgan kishilar biz buning hisobi so'ralmay qolmaydiganligiga ishonishimiz kerak. Hurmatli ustoz Siraj Najim, shu Siraj Najim bormi? Ha. Ha, bor. Sifatib qaytib keldi. Ha, xo'sh. Hamda shu müşahede bir sual var hamda shu hozir xalqimiz hamda buni ko'rib hamda yuqorida nurg'un güzel javoblarni berdinglar. Nima uchun duolarimiz ijobat bo'lmaydi deydigan darajaga yetdi hamda xalqimiz. Nurg'un duoni qilyapmiz demiş ijobat bo'lmaydi deb. Va deydiki masalan biz har qancha gunohkor bo'lib ketsakmi, bunchalar ig'ir vaziyatni ko'rgandan keyin biz her qancha gunohkor bo'lib ketsakmi, nurg'un xatoligimiz bor Allohning oldida. Lekin Xitoydek, ya'ni butun Allohning payg'ambarining barliq dunyodagi qurt qo'ng'izdan tatib butun jonliqlarning dushmani bo'lgan dinsiz bu qadar vahshiy kommunist iflos Xitoylardan yaxshi-ku biz ham har qancha gunohkor bo'lib ketsak ham Allohning nazarida bir iymonimiz bo'lgandan keyin biz Allah'ın nazarında yaxşı emasmi to'q? Nimishqa tilaklarimiz, duolarimiz ijobat bo'lmaydi degan savolni so'rayotgan inkaslar u yerda ba'zi yig'lab turib qavatgan gaplarni masalan shu buning hamda tarjimasi shu hamda buni hamda qilsak hamda nolilarni anglasak nimishqa shunchalar ta'tiberimiz bu zulmni deb. Buningga qanday bir javob berishimiz mumkin? Biz Allah'a imanımız müstehkem olsa hakikaten Allah beni yarattı. Şu dünyada Allah yaxşılık mı, yamanlık mı, bizge Allah kadir. Bana kelgen bu zulümünü kötülgen Allah kadir diyen imanımız güçlü bulup Allah'a hakikat türde dua kılsak Allah icabet kılıdı. Ama yeni bir hakikat var ki Allah bu dünyanın işini sebep gibi bağlayıp koygan. Biz dua kılımız. Aynı vaxtda dua qilish bilan birga sabab qilamiz. Bu alaqadagi Allah to'g'ri, Allohning qudrati ulug', kun fayakun deb bir buyruq bilan hamma ishni Allah o'zi hal qiladi. Ammo vaqtga qachon keladi bu Allah o'zi biladi. Buning uchun biz shu duolarimizning ijobat bo'lishi uchun biz Allohga qanchalik yaqinlashdik, Allohning amrini qanchalik tutdik, nima ishlarni qildik. Muşu zulümün bizim şu için nimeler endi bazı nayt köp kişilerimiz var Allah zulüm şunda bu ketdi biz onu kıldık bunu kıldık deyimiz ama bir millet sifatida bir devlet sifatida nima ishlarni qildik
Bunun elbette cevabını özümüz bilişimiz lazım. Endi yaqinqi kunlarda masalan misol deb aytsakmı bu Xitoy shuncha ig'ir zulmlarni qilyotidi, och qo'yib o'ldiryotidi, lagerlarda yo'qotyotidi, ota-onamizni ko'rsamayotimiz. Ammo bunun qarta biz ustozlarmi deb o'tdi. Bir namoyish masalasi bo'ldi. Yani İstanbul desek İstanbul'da az deganda 70-80 ming, 100 ming Uyg'ur var. Ama tünügünkidek bir namoyish bo'lsa chiqqan odam ya 1000 ya 2000 bo'ladi. Başka adamlar nerede? Bularning mas'uliyati yo'qmi acaba? Masalan, onun o'xshash misollar bak ko'p. Ya'ni buningda har biz shunday bir madaniyatlik millatlarning mayli Türkiye olsun, başka Avrupa olsun, Asya'daki devletler olsun, her bir milletinin her üzgüçlük bir sistemi, prensipleri var. Hiç kandak insan beşi baştak emez. Ya cemaatga bağlılık olurdu, teşkilatga bağlılık olurdu, partiye bağlılık olurdu. Nimeler olsun, üzünün aşındak bir bağlanması var. Şu bağlılık cemiyet teşkilatlar ularga nimeni buyursa, xuddi Allah'ın kelgan emirdek onun itaat kılıdı. Mal dese malını töküdü, canlı canlı töküdü, hemen ersini beridi. Ama biz Allah'a mı öz layıkıda ibadet kılanmavatımız, şundak bir teşkilatlara bağlanmavatımız, cemaatle ilişenmevatımız, Allah s.a.v. bu dünyanın kanuniyetini şurada bağlayan ki وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا deydi. يَدُ مَعَ الْجَمَاعَ Allah'ın nusreti cemaat ile billah. Biz muşu cemaatke, teşkilatka, meyli partiye şundan bir boysunduğun bir halet şekillenişi lazım. Bu bir taraf. Ama yeni bir taraftan yüzümüzden hakiki türde insanlığımız ustazlar başta öttü. Biz muamelede kançılık dürüst bulavatımız, halal evlatlarımızla halaldan rızık bilen yüzü ortamda yegen rızkımız halaldan bulavatamdı, tirişçanlık kılavatamdımız, etrafımızda aç kalgan, yana aç kalganlar yardım kılavatamdımız. Bu meseleler naiti köp taraflarını öz içine aldı. Ama şu biz Allah'a hakiki layık bir bende, layık millet boğan vaktimizde Allah bizden duayımızı icabet kıldı. Ama dua, bugün dua kılsam eğer icabet bulduğun iş olmaydı. Dua kılımız. Bu dünyada icabet bulması kıyamette Allah'ın dergahide bizge cennet bilen müşerref bulduğun uluk ahirki menzilde icabet bulundu. Ama hazır kadar bizim ahvalimiz buken dua icabetini deplan biz nurgun adamlar bazısı birisi ötken bana telefon kılıp ben bu Allah'ın şekil kaldım nauzubillah. Bu için zulüm bolsa bizge müşünler yardım bulmasa deydi. Tayyip sen Allah'ın şakıgan gün olsun imanın tügüt diyen gel. Bu vakti de Allah'a iman keltirmegen Allah şakıgan adam Allah kanda duasını cevap kılsın. Biz kançıdan kançı zulüm bizge eğir bulurken Allah'a şunçaydı yakınlaşışımız lazım. Yani bazı adamlar gap kılıvatıdı hatta bizden atanın içinden gap kılıvatıdı insanlar. Bu şunda biz aç kaldık, kıyın ahvalda kaldık. Sizler üzerlerinin yap iskellerliklerini, ayış işletlerini, oyun tamaşalarını köz kılıp bizge kösetmenlerdi. Ama biz chet ellerde nimişni kılıvatımız bunu özümüz yaxşı bilin. Bunun için biz kança özümüzni konuşgan vaktimizde imanımızı güçlenken vaktimizde yaşagan vaktimizde Allah bizge duanın icabet kıldı, yaxşılık berdi, hem narsani berdi. Endi bu bizning açı savaklarımız bek köp, qiyinchiliklarimiz bek köp. O tarixni yakunlaydigan bo'lsakmi, nurgun meseleler var. Tarixdan biri biz ma'arifga ko'ngil bilmagan, shundan öz içimizdimi bir-birimizga zulm qilishgan, bir-birimizga hurmat qilishmagan, axloq doirasidan chiqib ketgan nurg'un masalalar hozirmi bo'layotdi, tarixdan bo'lgan. Altışa mektuplar degan kitobni o'qiydigan bo'lsakmi, Tatar Noishirvan Yavuşevning bu Altışa mektuplarda shunday achinarli ahvolni yozadi ekanki, shu vaqtning o'zida bundan 100 yil burunmi biz millat
özümüzün marifimiz için hiç kandak bir pul sarıp kılmaydıgan ama şahsi türmüşümüz için, hayatımız için şundak nurgun pul hecaydıgan muşum millet başkalarının közüde biz şunda tasvirlengen. Bula ayşe işetki birildiğin milletken, marifka köngül bilmeydiken, ahlaklı köngül bilmeydiken, oken bu kendi. Yani bu başkalarının közündeki biz kalan iş. Yani hazır bugün hazır vaziyet karaydıgan bolsak 100 yıl ilgirki ahvalını hazır yeni yaşavatımız. Yani bir millet süptede şundaki 100 yıllık eçinarlık tarihi de üzerine oңuşap texnik yaxşılıkka terakki qilish bilim ma'rifqa ve üzünü texmu yaxşı bir insan süptede yaxşılashqa tirishmasa qanday qilishga duayımızda icabet qilsin, yaxşılık qilsin. Bu meselede sözlesek gap tola ama millet uykusunu içişi her bir insan özünün bir kişilik mesuliyetini tunuşu, her bir insan özünün evlatlarının mesul buluşu, evlatlarını yaxşı okutuşu, yaxşı insan kılışı, muşu dünyaya vatanga emas, üzü yaşayan şu rayonun üzüde hakiki türlü talantlı yaxşı evlat kılıp yetiştirişki tirişi lazım. Şu üzü yaşayan rayonda şu insanlara yaxşı ülke, yaxşı namune buluş lazım. Ondan ki başka işlere yol çıkıyor. Şunun için Allah'tan ümitini katı üzmesimiz lazım. Ertedin bugünümüz, bugünden ertim, tünügünden bugünümüz, bugünden ertimiz yaxşı buluşka tirişimiz lazım. Şu vaxtta da biz işlerimiz yaxşı bulurdu. Ama bu bizdek bir millet, başka milletlerle yüzümüzü seliş tutsak mı? 300 yıl, 500 yıl asaratlı kalan milletli var. Palestin halkının ahvalını bilimiz. Olamı bizden bir yıl burun asarat küçükken hazır kadar asaratlı turvatıdı. Olamı nurgun beşik balalı kegen, Keşmir halkı var, başka halkı var, hatta Polşa halkı var. Polşa'nın Uşar Üniversitesi degen bir kitap mı çıktı. Polşalıklar, Uruslardan kaysı bedellerini tülep müstakil boğallıkını özünün millet süptüdüğünü saklap. Şundak biz mi başka milletlerinin, başka insanların ki tarihiden örnek elişimiz, ibret elişimiz, dönüşümüz, yüzümüzün terakki kıldırışımız öz aramızda hakiki türde bir yaxşı millet süptüde yüzümüzün ispatlaşımız lazım. Bu vaxtta da Allah duayımızı mücevhet kılıdı, yaxşılıkın biridir, vatanın biridir. İnşallah vatanga en kısa fırsatta hakiki müstakil bir vatanın içinde yaşaşka Allah müyesser kılışı mümkün. Ama umidini üzmeyimiz. Ama şu umidini üzmegen bilen şununu sebep kılımız, hareket kılımız, tirişimiz. Ama bizde bilimden ne mi bilim var? İktisattan ne mi iktisat var? Teknikiden ne mi var? Bularını hemini özümüz, yaxşı bilimiz, bunu yaxşı mülayiz kılışımız lazım. O bizden hakiki bir millet sütümüzde Allah'ınki yardımıga layık bulduk mu, bulmadık mı o vaxtada isabet kılalayımız. Köptün köp rahmet. Nayeti güzel bir cevaptı. Nurgun açık hakikatla yoşurulgan. İçip verilgen bir cevaptı. Hürmetlik Ustaz Abdüsselam müşahede siz yukarıda cihat hakkında biraz gap qilgandingiz. Sizga bir savol tushib qoldi müşahedemde. Hamda albatta nurg'unlagan mayli Ustaz Raynajim hozir so'zildi masalan bu qalbining, nusratning nurg'un shartlari borligini, o'zimizning ahvoli qaysi holatda deb jinoyatlar o'zimizning nurg'un ko'pinchamiz masalan olim ustozlar ulamolar o'sha qo'limizdagi imkon, barliq imkoniyatlar, fursatlar shu ching tutib ani qilishimiz kerak, buni qilishimiz kerak deb. Ama müşahede muşu meselin bir aydın bulmayotgan meselelerden biri deydi. Acaba biz bu meselede hakikaten Uygurlar bu süptümüz bilen kolumuzdan keldiğin barliq imkan ve fırsatlarını kılıvatamdık ya ki hemmimiz özümüzge hoşya qilgan işlerini muşu en noçi iş deb qaravatamdık. Texim eniq so'rash to'g'ri kelsa, kimdan so'rasak bizning vatanning ishi masalan qo'ralsiz hal bo'lmaydi, abaysiz degandek jihad masalasini tilga oldi. Siyasiyden sorusunuz mu, ölüm aldı sorusunuz mu bunu deydi hamda. Xitay dua qanğı, namoyish qanğı, vaqirab chaqirgan chiqib ketmaydi deymiz. Xo'sh, undaqda buni kimlar qilish kerak?
vatanning ichidagilarmi yoki sirtidagilarmi yoki allaqanday bir davlatning bizni izlab kelib bizga yordam qilishi bilan ya shuni yordam qilishini kutyapmiz yoki Allohdan Xitoyga ababil qushiga o'xshash bir jazo avatishini kutib vatandagilarga Alloh sabr bersin deb chet elda har xil siyosiy faoliyatlarimizni qilib turmush ritmimizni buzmay yashayversak bo'lamdi. Zodi buncha valla badal to'lmay erishgili bo'ladigan qisqa yo'l yo'qmi degan bir savol tushdi sizga. Xo'sh. Ovoz ketib qoldi. Ovoz etilib qolgan sizniki. Rahmat savolga, bu muhim savol. Albatta qisqa yo'l yo'qmi degandan boshlasak, albatta bunga qisqa yo'l bor. Allah onu bekitib turib qo'ygan bütün insoniyatga tarixdan beri qisqa yo'lni bekitgan. Birinchisi o qisqa yo'lni biz o'zimiz uzoq turib qiliblik. Ikkinchi biri shu qisqa yo'lni mangadigan yo'lni biz to'g'ri mangmoqlik. Hammamiz o'zimizning qalbimizda mangayotimiz. Shu qisqa yo'lni bizga ko'rsatib bergan Rabbimizningki biz ilahiy bir qonuniyat var dunyoda. Alloh insonni inson qilib yaratgandan boshlab, koinotni yaratgandan boshlab qanday qilganda bir nimani vücudga açık kılı buludu. Anda kalbiga erişkili buludu. Degandan ibaret bo'lgan bu noktada Allah'ın bir kanuniyeti var. Bunun birincisi, biz Peygamber Aleyhisselam'ın hayata qaragan bo'lsak, birincisi dedik bayan imanımızın sağlam bo'lishimiz kerak. Biz özümüzün imanida, özümüzde haqiqiy mu'minlik derecesini ko'tarmay turib, qilgan duoyimizning bereketi bo'lmaydi. Ondan dua qilib, musibat kelganda hammadan dua qilish tabiiy narsa. Alloh Qur'oni Karimda insonlarning xarakterini bu vaqtda oydinlashtirib qo'ygan. Va idza massal insana durrun fa'bi aw qa'idan aw qa'iman. Beşiği kulfat kelgan vaqtida inson o'ltisi qopsi yasa Allohni astaydi. Bu shu bir beshiqning kasgan deydi. Alloh unga marhamat qilib uni beshiqni ko'tarib assa, marra ka'allam yad'una ila durrin masla. Xuddi uni beshiqi bilan bir qiyinchilik kelmagandek bizni bir raqam unutib qoladi deydi. Demak, Alloh subhanahu va taoloning bizni bu holatga qo'yishi bizga Allah ameliyatda bir fursatni berib, sen o'zingning mu'minlik o'rningni asliga keltirib ol. Mu'minligingni asliga keltirib ol ki Alloh subhanahu va taolo sana o'zining marhamatini ko'rsatsin. Chunki wala tahinu wala tahzanu wa antum al-a'launa in kuntum mu'minin. Sizlar bu shaqqanmanglar, g'amkin bo'lmanglar, sizlar har qanday vaqtda ustunlik sizlarga mansub. Ammo shart emas, sizlar mu'min bo'lishingiz shart. Mu'min bo'lasangiz bo'ldi. Endi mu'min bo'lishning narsa faqat amanna deb shu shahodatimiz o'qib qo'yiblar. Fakat özümüzün Allah'dan oturduğumuz bulduğun ibadet kısımlarından vücuduk etçukluyorlar. Başka neresi unutup kalış emez. Mu'minlik degen hem bir neresi. Allah'dan boğan akide münasebetimiz Allah'tan ibadette Allah subhanahu ve teala'nı razı kılsak, nehiylerden yansak ve şunlarla Peygamber aleyhisselatü vesselam gösterken güzel ahlak, siyasi yolların tarif hem bile biz özümüzün hayatıda bunu iztillaştığı vaktimizde, şunu bir yaşayarak vaktimizde onu dikin kılırız. Ama şunu bir jarayan ketidir. Mesela bir peygamberin duası en tez cevap olduğun dua. Değil mi ya? Yusuf Aleyhisselam'ın misalında Yusuf Aleyhisselam dua kılan duasının neticesinde onun neçilliğini görgen. Ama onu bana uzrap gitti de bağını yok, kapağını yok. Allah'ın onu çok duasını anlaydığınlığı işiniz kamil. Fakat lan malum sebeplerine kıptıkıp bunu tizleştiriş için hareket kıp bakkan. O da abdülde turmudu bu bağlı adamı sen bir padişahımın gibini kıp baksan kurtulup kalamı degandek. Bu insanın tabiatı bulgan narsa. Bu sebep alemi sebep ne kılımız? Ama bizim özümüzün asası esnafan duayımızdır. Meyuslanıp kalsak, umutlanıp kalsak olmaydı. Duanın mutlaka vaktimizde işençi olarak çünkü müminin duasını Allah Müşahede acaba pek güzel bir sözünü dedinizmişim. Hatta ki Yusuf Aleyhisselam şunu diyen bolsunmu Allah'ın hikmetine ulug'ligini bir insan o'ylasa, yani Allah ay vakti kemmigicha türmede şey çıkıp ketip ta padişah şu tushni ko'rguncha shu turmada birga yotgan odamga unutildirdi Allah subhanahu taolo. Yani Rabbim o'zi dal vaqti kelgan vaqtida anda turmadan necha yil burun chiqib ketgan turmadashdan esiga keltirib, anda varos turmada bir sifatida deb ayni esiga keltirdigan turmadan chiqadigan vaqti kelgan vaqtida. Yani bu holatimiz qarab baqay, hozir vatanimizda xalqimiz amaliyotda ichinish bir holatga ketib o'tadi. Şu xalqimiz xotirjam vaqtida qanday yashab, iqtisodini qanday yashagan, isrof qilganmi, ishrat uchun buzganmi, bir restoranga borsa, bir necha odam qancha minglagan pullarni xajlab, üstellashliq tashlab qo'yib, uni isrof qilib tashlab o'tgan ahvollar hammamiz bilamiz. Hatto shunday yashayotgan
muhaciratda yashayotdi. Shundan hali ham ibrat almoqliq. Demak, har qanday bir jazo kelsa, u shu qilgan yomonligininki o'xshash jinsi bilan bo'ladi degan. O'xshash, sen isrofchilik qilgan bo'lsang, uning natijasini ochqirish bilan ko'rasan o'zingni. Boshqalarga zulm qilgan bo'lsang, sen izilasan. Boshqalarga xiyonat qilgan bo'lsang, sana xiyonat qilishi mumkin. Demak, bu shaklda Alloh subhanahu va taoloning o'sha bir ilohiy bir qonuni, bu sunnatulloh. O'zgarmaydi. Va lan tajri li sunnatillahi tabdila. Allohning sunnati o'zgarmaydi. Buni o'zgartiradigan yo'l bizni qo'yib berganda, biz faqat qachon keladi degan so'rab, biz shu agar hozir bu vaqtning o'zida bizga shu g'alaba, shu nusrat biz orzu qilayotgan narsa kelsa, biz shuni qabul qilib, bunga ega chiqib turamiz. Bizda shu salohiyat bormi? Bizda shu imkoniyat bormi? Qo'yamiz ustoz degandek bizda masalan bir ilm fan sohasidagi imkoniyatimiz qanchalik? Qurush, siyosat qilish, boshqa dunyodagi atrofdagi qo'shnilar bilan boshqalar chiqib kelib munosabat yo'llarimiz, tushunchamiz qanchalik sonimiz bor, shuni biladigan, tushunadiganlar soni. Nurg'un jihatlarda bizning kamchilikimiz bor. Balki Alloh subhanahu va taolo bizga shu ma'lum ahvolni bizga ko'rsatish orqali bizni Alloh sizlar mushaqqa tayyorlang va aiddu lahum mastata'tum min quwwa. Bu yerda qachon keladi emas, biz qanchalik tayyorlik qildik degan savol qo'ydik. Bunlardan kelishni tayyorlik qilma deydi Alloh. Tayyorliksiz quruq gaplar tushunmaydi. Ashu shuni chaqirib qolib urushmasa qolmaydi, qolalamasa qolmaydi degan qarindoshlarimiz. To'g'ri, uni ofirin desakmi, ularning qilganini chaqirqiga, shuni kelgan vaqtda biz qanchalik buni ishirtalaymiz, qilalaymiz, etalaymiz degan savol bor. Bu yerda biz o'zimizni jismoniy biz jismoniy harakatimizni qarab boqaylik, o'zimizdagi jismoniy sog'lomlikka biz qanchalik ahamiyat beramiz, eng aqllisi. İşimiz bo'lmaganlar uxlab kun o'tkazyapmiz. İşimiz yo'qlar, ishimiz borlar, majburiy ish qilgan bo'lsak, nurg'un qarindoshlarimiz ishimiz bo'lmasa atganda fajrni o'qib qo'ysaqlar, mesela o'qiganlarimiz. Shuni bir yil o'qisak, peshingacha uyqu qildi. Bu tayyorlik bo'lmaydi bu hech qanday. Demak, bu yerda tayyor mastata'tum min quwwa, barliq kuchlarni ish qilsanglar deydi. Yine bir tarafdan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu alakı bu. Çakçak kıldığın neresi emas, uruş degan. Voy başta urushdan bo'ladi, yo'qotsan bo'ladi, ashbishmin bir urush shahid bo'lsam, bu kunishda yaxshi bir arzu istakda qolgan bilan buningki to'laydigan bedeli bor. Shuyoq kelgan vaqtda undan keyin ikkilinib qoladigan. Bayamqi ustozimiz bergan misoli, necha minglagan odam oxir natijaga qolganligi. Amaliy yo'lga mangan isbotlagan narsa bu. Shunga Peygamber Aleyhisselatü Vesselam so'zida la tatamannu ladu va idan tasbut. Düşman bilan urushdan bo'lgan bu narsani orzu qilmanglar. Bu arzu qilib qilgan narsa emas. Ammo shuni to'g'ri kelib qolgan vaqtida undan keyin mustahkam turinglar deydi. Bu urushninki dushman bilan qo'rlangan urushniki yo'lim bor bu. Uning uchun sabit qalb turish uchun, mustahkam turish uchun bütün hamma jihatda o'zimizni qo'llashimiz kerak. Aql parastimiz daviyasida, hatto mesela biz qilyapmiz alhamdulillah bulayotgan ishlarning hammasi bu sabab. Hammasi bir-birini to'liqlaydigan narsa. İlim ilavatlı okuyucularımız, yaşlarımız ilim ilavatkan olsa bu bir kısmı. Analarımız, balalarını terbiyelatkan olsa bu bir kısmı. Siyasi liderlerimiz, siyasi an ulağı yetkizip, vatanımızdaki bizge taalluk ekanligini, bunu erişten muhimligini öğretken olsa, bu mu bir sebepin birisi. Ülübadımız dini noktanın bununki erizligini düşündüğün olsa bu bir kısmı sebep. Kudde rakip bedendeki 360 derece hadiselerin hemmesi birbirine basışıp durup, hareket kılıp, neticede hemmesi en ahirden vakıda bir yaydıgan tamam. Bir lokma tabak üçün bütün bedenimiz hareket kılıdı. Okşaş hareket kılıdı. Hoş. Bedenimizden bir kısmından kılmayman dep ayrıla varsa o işe hızlı çıkamayız. Bir tamakla pişirip yaş üçün. Demek bu millet şundak hemmesi sen mende kılanmaysa ya bunu yaratmaz emes. Hemmesi yüzünün dışıkçılık olan imkaniyetini kılsa, birbirininkini kollasa, alkışlasa, bunun da az bolsun mu onun sebep cahide kılınsa şunun layık netice bulur. Netice bulmaydigan iş yok. Netice bu. Ama biz kılgan işimiz az, ama çoğu netice talep kılıvatımız da. Sebebimiz az, direkt kılgan sebebimiz ne? Kötü ilmayımız, kanaat tapmayımız. Ya ki bu mesela müjdat kalsak bu çoğu netice kemmeyle hapulaş. Buna kaydaş deyimiz. Bu de Allah'tan kaydasak ziyantatından üzümüz. Üzümüzden liderlerden kaydasak yine ziyantatımız hemiz okşa yine bir millet ziyantatımız bir yerde. Çünkü biz bu bizdeki bu acizlik, bu ta'tirlik, bu alaqe ko'zga ilmaslik yoki hammani ayiblash uningki insonning bu yaxshi tarafini emas, yomon tarafini ko'rib muomala qilish masalasi bizning intayin ig'ir bir masala bizdagi ko'pinchimizga. Chunki xatoliqsiz inson yo'q.
Alımı hatalaşıdı. Qilishning eng o'tkir qilish bu ta'lim qiladigan ish bo'ladi. Eng yaxshi duldul atlarni qilish yiqilib qolgan ahvollar bo'ladi. Demak, biz mushundaq ojizligimiz bilan, kamchiligimiz bilan bir inson bo'lib o'zaro bir-birimizni qo'llash, bir-birimizning to'g'ri taraflarini qo'llash, kamchilik bo'lsa uni yushirish yoki uni aybini yushirish orqali ularni kechirish orqali biz bu ishlarimizni olg'a yurishtiramiz. Demak, mushu nuqtalarni biz asliga keltiradigan vaqtimizda bir ilohiy bir qonuniyat, ilohiy qonuniyatni, sunnatullohni biz to'g'ri muomala qiladigan vaqtimizda sababda bo'lsin, planda bo'lsin, sharkatda bo'lsin, xavfimiz albatta keladi. Ammo biz buni qachon bo'ladi, tiz bo'lsin deb buni biz vaqt bekitib qo'ysak biz yana tatimiz. Uni biz bekitmaymiz, uni Alloh bekitadi. Xo'sh. Alloh uni ayt qilib berishga Alloh qodir, 10 yildan keyin qilib berishga Alloh qodir. Biz uning qachon bo'lishi uchun emas, buning bo'ladiganligiga bo'lgan ishonchimizni mustahkam qilishimiz kerak. Kechikib bo'lsa-mu, bizga foydali bo'lib, natijali bo'lsa, u biz uchun yaxshi. Ammo tiz bo'ldi deb qo'yib, ko'rinishda tiz bo'lib, bu biz ko'tarilmaydigan darajada ham cho'ng falokatlarga yo'l ochib qo'ysa, vaqtida bu g'alaba emas, mag'lubiyat, ichki jihat o'zimizni mag'lub qilish holatiga yetib qolgan ahvollar bo'ladi. Albatta umidda, albatta shunda xuddi ayat bo'lgandek Allohga umid bog'laymiz. Undaki sabab nima? Biz qilgan vaqtimizda bir kunlik sabab emas, buni mangulik, uzun muddatda sababni qilishni plan qilish va shuning uchun shu harakat shu sabab bilan kuchli chekinmagan bo'shab qolgan holda shu sabablarni to'g'ri qila olgan sababimizni qilishimiz kerak. Qilinmaganimizda Allohdan yordam so'raymiz. Mana bu bir qonuniyat. So'ng davlatlar hamma narsa boshqa ular shunga loyiq sabab qiladi. Xo'sh. Davlatlar o'ziga loyiq sabab qiladi, xalqqa xizmat qiladi. Bizda davlat bo'lmaganlarcha biz o'zimiz doirasida qilamiz. Ammo biz umidni Allohdan qilmay, boshqalarga mushrik qilib, boshqalarni umid qilib, boshqalarga qilamiz, ularni norozilik emas. Biz bu narsalarni atrofga qavatga xizmat qilamiz. Shu g'oyamizga yetadigan sabab deb qarasak bo'ladi, xolos. Bundan boshqa narsa yo'q. Ammo ishni biz yana qiladigan ish bizning ustimizda. Bizga yuklangan narsa bu. Xo'sh. Ko'pdan ko'p rahmat, Alloh razı olsun. Haqiqatan so'zlaringiz payg'ambar sallallohu alayhi vasallam birisi kelib qiyomat qachon bo'ldi deb so'rasa, sen uningga qanday tayyorlik qilding deb, nima tayyorliging bor deb asos masalani bir javob bergandan ayt qisqa bir shaklda. Haqiqatan har birimiz bu savolni so'rashimiz kerak. Mayli siyosiyalar bo'lsin, alim ulamolar bo'lsin, har bir musulmon bo'lsin, o'zimizdan eng oldindan eng jiddiy so'rashimiz kerak bo'lgan bir savollar bo'ldi bu haqiqatan. Xo'sh, endi programmamizning oxiriga kelib qoldik. Hurmatli ustoz Siroy Najim Mishadi ulamolar birligi bo'lish suhbatinglar bilan ulamolar birligi bu vaziyatda, shunday bir jiddiy vaziyatda qanday xizmatlarni qildinglar va bundan keyin nimalarni qilmoqchi? Qisqa bir javob olsam, programmamiz vaqti kelib qoldi. Türkiston ulamolar birligi ve onundaki a'zolar şu bir Uyg'ur milletining ichidagi bir farqimisi. Bu tashkilot qurilishidan burunmi shu tashkilotga a'zo bo'lgan ulamolarning o'zining ayrim ishlari bo'tdi. Tashkiloti bo'lgan, kitob yozgan, maqola yozgan, o'zining bir kishilik turmushini qamdagan, nurli ishlarni qilgan. Tashkilotning sabab, maqsadlimi shundoq bir yer kelish, ulamolar bir yer kelish, fikr birligi qilish, endi xususan chet elda o'qigan din o'qiganlarniki har xil madrasalar bo'lg'achqa fikr ixtilofi bo'ladigan, mazhabiy ixtiloflar bo'ladigan, har xil turdagi ixtilofga sabab bo'ladigan omillar bo'lib qolishining oldini olish uchun ulamolarni bir yerga kelib texnik yaxshi xizmat qilishga bir sharoit hozirlash uchun qurilgan tashkilot. Allohga shukr, qurilish 6-7 yil jarayonida nurg'un bosqichlarni, qadamlarni bosib o'tdi. Nurg'un xizmatlarni qilgan bo'ldi. Bundan keyin qilishga harakat qilyapti. Bu hozirgi xalqimizning bu duch kelayotgan og'ir vaziyatida endi ba'zilar ulamolar birligi sukut qildi, shukturib oldi degandek ba'zi o'sak so'zlarni qilgan bo'lsa-mu, ulamolar sukut qilgani, shukturib olgani yo'q. Ama ulama o'ziga loyiq bir ravishda harakat qilishi, nurg'un ishlarda tamkin bo'lishi, sabrchan bo'lishi, hissiyot bilan emas, aql bilan qilish. Buning uchun mushu xalqimizning qiyinchilikni dunyoga anglatish uchun
dünyasıga nait köpani tüledi. Tülevatıdı, meyli teşvikat sahasında olsun, uçur alaka vasıtlarda olsun, köp işler boldu. En ahirkisi yakında bundan bir neçe ay burun kılgan xalqaralık bir İslam dünyası karta yığın açılgan boldu. Bu yığınga mı 40 devletin 200'den artık şahsiyet kelgen boldu. Bunun içinde bir neçe vezir, 7-8 parlament azası, şuna oxşagan ait köp ulamalar, bular hemmisi bu şekilde bu işi tokkuda asman düşüp kalgan işte adamlar emas bular. Hemmimiz bilimiz bir yığın çakırılgan bolsa, ya namayış kılgan bolsa, qanchalik adam keldi, qanchalik millat yig'ildi. Buni havlatchilik, tirishchanligi, safar qilishi, aloqa qilishi, har xil yo'llar bilan munosabat qilishi natijasida bo'lgan ishlar. Bundan keyin yana ulamolar nurg'un ishlarni qilishga harakat qilyotdi. Bizning ulamolardan hatto bu istiqlol bo'lsin, boshqa bo'lsin, mayli chet eldagi bütün tashkilotlarning içinde Şərq Türkistan Ülümalar Birliği'nin əzasının yoxları bək az. Həmisi ba, həmmiyədi ba, hərəkət qılıvatıdı. İnşallah, doğru, insanlıq sübtü bilən, bu Uyğurluq sübtümüz bilən, bizim imkaniyetlerimizin dairesinin naiti çəklik ikəlilik sübtü bilən, bu üstünde aslı mağdığan işken. Boşumu, yani Ülümalar Birliği, xalqımızın muşu özara islahat qilish yoki o'z arasini isloh qilish yo'lida nurg'un xizmatlarni qilib hech qanday badalsiz har haftada bir kun 7-8 ulamo birga kelib xalqning dardini anglab ularning mayli oila qiyinchiliklari bo'lsin, iqtisodiy qiyinchilik bo'lsin, har qanday qiyinchilik bo'lsa uni hal qilishga tirishib keldi. Bundan shuni davomlashtirdi. Undan her kuni degudek da'vat ishlari davomlashyapti. Fatva davomlashyapti. Bundan keyin yana islom dunyosi bilan bo'lgan aloqani texnik kuchaytirishga, xalqimiz bilan bo'lgan munosabatni texnik kuchaytirishga ko'p xizmatlarni qilishga ama bunun da insanlık sütümüz bilan albatta bizning acizlik noktalarımız, hatalıklarımız bo'ladigan gap. Ama en yaxshisini qilishga tirishib kelayotgan ustazlar bek ko'p. Yani yeni qayta takrorlaydigan bo'lsak, bu ulamolar birligidagi ulamolarning hammasining o'zguchlik ishlari va odamlar. Shu ishlari bilan birga yana bu tashkilotga kirgan odamlar. Shu tashkilot bilan birlikda shu bir haqiqiy birlik o'rnatishni harakat qilayotgan. Yani bunun da inşallah ulamolar birligi bütün teşkilatlarını birleştirishga, cemiyetlerini birleştirishga, arını yaxshilashga, hamma tarafga o'xshash musofani saqlashga harakat qiladi. Ama bazı kişiler bazı sözlerini hata düşünüş, hata mölçerleş bo'ladigan ekan. Şu sebepten bazı işlerde ko'plar işler biz uçuklarını bilishimiz lazım. Ama biz uçuklarını bilib onu kıldık, bunu kıldıklap riya kıladigan iş ulamolarga yaraşmaydı. Şoňa sadık kılgan takdirde sen oň kulağında kılgan sadıkını sol kulağından yuşurun deydi. Bir taraftan bu, yeni bir taraftan bizden düşmanımız pek güçlü. Biz işlerimizni, sözlerimizin hemmini bu dostlarına yeyip koysak, o vakti nurgul işlerde işlerimiz aksap kalıdı, ya ki kılanmay kalımız, ya ki toşkulluk uçurayımız. Şu sebepten bazı meselelerini onu kıldık, bunu kıldık değil olmaydı ama nurgul meselelerini kılışka planlar kılınavatıldı. Bir taraftan mesela yornal çıkarıvatımız, bir taraftan kitaplar yazılıvatıldı. Nait köp kitaplar yazıldı. Ulamolar Birliği'nin neşri kılınavatıldı. Yani bu işler, bu şu milletin içindeki işler endi. Şuna halkımız bu ulamolardan ulamolar yüzü kötürenmeydiğen bek çoğun işlerini ümidli kütmesi lazım. Xuddi başka adam qanday bo'lsa bu ulamolar shularning ichida bir fard. Ammo ular ulamolik vaziyatida boshqalardan og'irroq yuklarni ustiga oladi, elayotidi. Ammo yana erishga loyiq. Ammo tanqid qilinsa-mu, tanqid bir axloq ishida ilmiy tanqid bo'lsa, uni ko'tarishga, qabul qilishga, isloh qilishga
ülümalı hemmisi tayyar bence. Ama ılkıdak şahsi hücum, töhmet ve şunu okşagan fitne bu meselelerge halkımı, insanlarımı onu yaxşı biliş lazım. Kança meyli bir teşkilat, ülümalının bir teşkilat. Teşkilatını kançalar kolladım. Millet bu teşkilatka maddi cihetten nemi verdi? Vaqt cihetten özünün vaxtını kandak sarf kıldı. Bunu kandak kolladı. Maddi ve manevi cihetten o teşkilatını kolladı mı? Nemiş kıldı? Onunkin sual soruşka, onunkin hesap soruşka haklı. Ama ben bir sınıf yardım kılmasın. Hiç kandak bir bulağa maddi manevi cihetten bulağında kollamasın. Kandak hesap sorayım ben oladın. Ben her kandak adamın hesap sorayım için onunla ben öz layıklı bir narsa ötküzüşüm lazım. Ya ki ulağını yanına verip sözleşip fikir belgen bozum. Yani bazı insanlar, bazı teşkilatlarının dervasını bilmeydi. Nerede? Ama tenkit kılışka, onun hücum kılışka neydi usta? Yani bu insaf kılışı lazım insanlar. Şu sebepten inşallah ulemalar birlikte şu milletin bir ferdi sübütünden şahsi hizmet kıldı, teşkili hizmet kıldı, nurgun işlerini kıldı. Ama millet umum yüzlük bir kiminin içinde. Kimi çökse, bay mı çöküdü, alim mi çöküdü, siyasi yönlü çöküdü, fukra mı çöküdü. Ama bu sakkalsa hemiz sakkaladı. Onun için her bir ferd, her bir şahs şu kiminin çökmesi için hareket kılışı lazım. Ama bunu şu vakit, şerait, imkaniyet yüzü belgeleyin. Şunun için köpün ziyade kalmanın faydası yok. Ama her bir insan ben üzerinden bir kişilik mesuliyetini kandak ada kıldım. Ma milletki kandak fəhs koştum. Bunun hesabını kılışı lazım. Hoş. Köp rahmet, Allah razı olsun. Ahırda bir sualla tügetsek hem de tamamlam. Muşunda iğir pacialardan bir Müslüman nikemde ayrım bulamdı, cemaat şekilde bulamdı muşunda. Bu zalimle, bu vehşi işgalçının ki veyran buluş için isimlerini atıp durup beddua qilishning shekli qanday bo'lmamdi degandek maslahat bersangiz. Tabii halda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hayatı qaraydigan bolsak ve Qur'an-ı Kerim qaraydigan bolsak, Qur'an-ı Kerim'de umumi kafirlarga lanet o'qigan oyatlar bor. Ulaikellezina yal'anuhumullah. Başta umum şekilde bayan qilib, ondan keyin Alloh ularga lanet o'qiydi degan ahvollar bor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hayatı qarasak mı, Peygamberimiz mi? Malum, Allahümme el'an fulanen ve fulanen ve fulanen deb aşında kişilerin ki ismini atagan. Allahümme şdud vat'ataka ala mudar deb mesela qarlarını öldürüp etken mudar kabile, bir kabilenin ismi, şunun ismini atıp durup dua qilgan ahvallar bor. Unda bo'lgandan keyin biz bugünkidek kunda şu qom bizga zulm qilayotgan mayli Xitoy Kompartiyasining raisi olsun ve onun naibleri olsun, muavinlari olsun, ya bizning vatanga tiklab qo'ygan qo'rchoq hokimiyati olsun, shularning hammaning ismini atab duo qilsak bo'ladi. Duo qilishimiz lozim. Bu duoga salqarmasligimiz lozim. Duo mo'minning quroli degan Peygamberimiz sallallohu alayhi ve sellem. Duoni qilish bilan birga sabab nima qilishga tirishishimiz lozim. Ötkenkidek mesela, ötkenkin dua qilsak, bazı qarindoshlarimiz bu vitr namazını Ramazandan başqa vaqtda jamoat olab o'qib dua qilsa qanday bo'lganda bu durus emasdi degandek fikrlar bo'lgan o'xshaydi. Umumiy bu masalada fatvo qanday qilsa, ya'ni nafl namozni jamoat olab o'qisa bo'lamdi, bo'lmamdi desa, jumhurul ulama, ya'ni ko'p qism olimlar nafl namozni jamoat olab o'qisa bo'ladi. Lekin bunu adet qilvasi bo'lmaydi deydi. Yani adet qilvasi degani har doim yoki haftada bir kun ya 2 kun jamoat bo'lib ashunda nafl namoz o'qiydigan ishni adet qilvasi bo'lmaydi. Lekin ancha-muncha vaqt belgilanmagan, masalan, palani kuni deb vaqt belgilanmagan asosda ancha-muncha yig'ilib bo'ladi bugunkidek shunday vaqtda bo'lsa, agar imkoniyat bo'lsa, tabiiy holda farz namozga yig'ilib, farz namozni o'qib, farz namozdan keyin duo qilsak, bu nihoyat go'zal. Sunnatga bak uyg'un. Payg'ambarimiz shu kafirlar qilgan duoning hammasini degidek farz namozni qilgan. Farz namozdan oxirgi harakatda Payg'ambarimiz shu duoni qilgan.
Şunun için hazır biz Uygurlar özü imam bulup okuyduğun mescitlerde farz namazdan keyin kılıvatımız duanı. Her namazdan keyin. Her namazdan keyin. Hususen ya bomdat xubtan namazdan keyin dualar kılınatıdı. Lekin biz imam bulmaydıgan Türk cemaatlerimiz var mesela. Ya ki Avrupa'da karındaşlarımız var dünyanın her qaysı yerlerinde. Başka cemaatler mesela imam bulup namaz okuyduğun mandayala bulup qalsa biz o çağda andın nafil namaz okup dua kılışqa toğru keladi. Ancha-muncha ayında qilib qalsaq bunun hükmü durus. Şunun için bu yaxshi bir iş. Bununla herismen buluşumuz lazım. Yalğız okuyla namazını mesela meyli cemaat olup okuyla çokum kafirlarga dua kılışını özümüzdeki en tüven kılalaydıgan işimiz dep tunuşumuz lazım. Sal qarashıq bolmaydı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizning birinligiga dua qilsam Allah onun duasını icabet kılıdı. Kaçan icabet kılıdı dese çın turup davamlaşıp duanı kılıverse. Kaçani ki dua kıldım icabet kılmadı dep duanı taşlap koysa şunun için Allah subhanahu wa taala bunun duayını icabet kılmaydı diyen. Biraz bir alimnin gipi bilen gipimni tügütey. Hemmeden qalbi kaçan bola dep muşun soraydı. Tabii halde bunu hemmimizin bilgisi var. Bilişimiz gerek ki qalbinin kaçan boluşunu yukarıda ustazlar dep öttü. Allah subhanahu wa taala özü bildi. Allah'a ait asan o qalbini bizge beriş. Kun feyakun. Kun feyakun deyse bu qalbi buludu. Lekin bizning mas'uliyatimiz nima desa bu qalbining qachon bo'lishini tadqiq qilish, buni izdenish, buni o'ylanish bizning mas'uliyatimiz emas. Bizning mas'uliyatimiz biz qaysi tarafda? Ya'ni haq egilleri tarafda turib kurash qilyapamdiq yoki batil tarafda ishg'oliyatchi tarafda turib chavoq chelayapamdiq. Batilni, zolimni qo'llayapamdiq. Yoki qo'llamagan taqdirda shu turib hech qilmay yetyapamdiq. Mavu her bir Sharq Turkistonlik o'zini qo'ydigan o'lcham shu. Yani men nada hazır. Men shu zolim qarshi harakat qilyapamdiman yoki shukturyapamdiman, hech bilan karim yo'q. Üçüncüsü chet elda turibmi hatta shu zolimga chavoq chelib, zolimninki g'alba qilishini, bu jidalning tugishini kutib yetyapamdiman. Men mushu üç sep yani üç cemaatninki üç türlük insanlığınki qaysi bilan birga deganni belgilash ma her bir Sharq Turkistonlikninki burchi mas'uliyati cho'qim ya ayyuhallazina amanu taqullaha va kunu ma'as sadiqin degan Allah subhanahu va taala iymon etgan kishilarni sizlar rostchil kishilar bilan birga bo'linglar degan. Cho'qim her bir Sharq Turkistonlik shu zolimga qarshi turish vatanning mustaqilligi uchun harakat qilayotgan rostchil kishilar bilan birga turishga tirishchanlik qilish har bir odamning mas'uliyati. Qalbining qachonkilar u bu deb talishib o'ltirash bizningki mas'uliyatimiz emas. Bizning mas'uliyatimiz shu qalbi qilish uchun saf bo'lib, jamoat bo'lib, tashkilot bo'lib o'rtaq harakat qilish, tirishchanlik qilish mana bu har bir odamning burchi mas'uliyati. Xo'sh. Allah razı olsun. Bu şu bir sual düşüp kaldı. Periz namazdan ölmez ustalar. Periz namazdan ahırda öz tilimizde dua kılsak bulamdı yani Uygurca. Periz namazdan ahırsı da öz tilimizde dua kıysak bolsa asli peygamberimizden kelgen duanı kılış yani buna ait afzal yaxshi. Nafil namazda öz tilimizden dua kılışta hiç qanday mesele yok. Yani durus. Farz namozdimi nurg'un ahlilimlar durust emas deganlar bor, lekin biz bugungi sharoit ostida duo qilsak bo'ladi deb fatvo bersak bo'ladi deb o'ylayman. Lekin buningdan keyin bu vaqtda taxmo yaxshi izlansak bo'ladi. Xo'sh. Allah razı olsun. Başqa agar ikki ustozimizningki boshqa gaplar bo'lsa, oxirgi gaplar bo'lsa, oson bo'lmasa program tugatgan bo'lsak. Bir jumla gap qilib qo'yaymi? Xo'sh. Endi bir hadis var. Sayyidiki qanchalik to'g'ri, ammo Alloh bir bandani yaxshi ko'rsa, uningga ashunday musibatni ko'p beradi va uning nusratini kechiktiradi deydigan. Endi hozir bizning biz bandalarning Uyg'ur millatining hozirgi bu ko'rgan musibati insonning tasavvuridan tashqari bir holat bo'layotdi. Butun dunyo ko'z yumayotdi. Biz o'ltirilyapmiz. Aç koyulatımız ama bu ahir hesapta
Allohning biz millatni naqadar yaxshi ko'rganligi va bizga rahmatining kengir bo'lganligining bir bishorati bo'lishi mumkin. Ya'ni mu'minning ishi hammasi yaxshi deydi. Musibat kelsimi yaxshi, sabr qiladi. Yaxshilik kelsimi yaxshi, Allohga shukr qiladi. Yani bu inshaalloh bizning xalqimizdan millionlab odamlar qo'lda o'lib ketganligini bilamiz. İnşallah shularning hammasiga Alloh shahodat berishga qodir. Bu musibat ko'rganlar hayot qolganlarmi haqiqiy Allohninki nusratiga erishish uchun bu shundoq bir kelgusida bir umumiy yaxshilikning bo'lishiga bir bishorat bo'lishi mumkin. Yani bu darajada Alloh bu kadar zulmni Alloh hech qachon ravo ko'rmaydi. Ama bu bizning Allohninki ne kadar yaqinligimizningki bir bishorati bo'lishi mumkin. Shuning uchun buningda millatimiz buningdan umidsizlanmasdan taxmi Allohga yaqinlashishga va bizga kelgan shu musibat Allohning bizga bergan bir marhamati, Allohning bizni yaxshi ko'rganligi uchun bizga shu musibatni berdi. Aman bu dunyoda bo'lmasa, mana qiyomatda jannat bilan musharraf bo'laman degan bir iymonni kuchlantirish lozim hammadan. Unda bo'lganda biz haqiqiy qadamimizni mustahkam tura olamiz, ham kelgusiga qarta bir irodalik bilan yashay olamiz. Ama bu umidni kessak tugishadigan gap. Xo'sh. Ko'p rahmat. Ustoz Abdussalom Qorimsizlarga gap. Albatta, suallarimizni mana shu yetarlik javob berildi. Oxirsida men shu yaqinda bir butun sharh yutilib kelayotgan bir narsa. Duoning geti chiqdi. Alloh sig'inish masalasi bo'ldi. Bizga eng muhim bo'lgan 5-ni aytdim, shu hasbunallohu va vakil degan shu go'zal duo, bu kuchli Qur'on musulmonlar uchun aytganda eng qiyin ahvolga kelgan vaqtida aytilgan duochi bu. Shuni bütün qarindoshlarimningki tiliga joriy qildirishini, deb turishini, shu orqali Alloh bilan bo'lgan do'stlikni, munosabatini yaxshilash va shundaqla Allohga bo'lgan ishonchisidan bo'shab qolmaslik va bundan chuqur bizga Alloh o'zi iroda qilgan shaklda biz rozi bo'ladigan, bizni yaxshi ko'rgandimi bakroq holatda bizni Alloh suydiganligi, Alloh bizni bu zulmdan qutulishimizni bizdan bakroq Alloh xohlaydi. Buni tushunishini umid qilaman, chunki Alloh iliq aytgan: "Inni harramtu zulma ala nafsi va ja'altuhu baynakum muharraman fala tazalamu." Men zulm qildim deydi. Alloh hech kimga zulm qilmaydi. Hatto qurt qo'ng'izmi, aji kafirlarga Alloh zulm qilmaydi. Amma ular zulmni o'zi topadi. Va ma zalamnahum walakin kanu muslimin. Zulm qilganimiz yo'q, amma ular haddan oshganligi uchun o'zini shu Allohning jazosiga o'zini shular layoqatlik qilib shu jazoga mustaqil bo'lganlar o'zidan qilmish tufayli bo'ladi deydi. Shunga men o'zimga zulm qilishni harom qildim, demak bu Allohning misli yo'q. Bu adillik bor, ammo uning qarshisida zulm yo'q Allohning misli sifatida. Va shundaqla aranglarni bir-birlariga zulm qilmaslikni Alloh tavsiya qilaman deydi Alloh. Bunda bo'lgankan albatta Alloh subhanahu va taolo bizning beshimizga kelayotgan bu kulfatlarni, bu zulmlarni Alloh rozi emas. Qarindoshlarimiz ma'noni aniq qilib olaylik. Alloh ajab qarab turibdi-ku deganga o'xshab ma gap so'zlarni aytmaylik. Agar bizga bu narsa bo'layotgan bo'lsa, Alloh uni bilib turibdi, ko'rib turibdi. Alloh uni qutuldirishga albatta qodir va nusrat beraman deb Alloh va'dani Allohdan berib turadilar. Men nusrat beraman, payg'ambarimga nusrat beraman, mu'minlarga nusrat beraman, bu Allohning va'dasi. Ammo biz shu nusratni qabul qila oladigan bir holatda mu'min bo'lish bizga qarashli bo'lg'achqa biz shu narsada, shu sababda biz o'zimizni buraylik. Yana oxirida hasbunallohu va ni'mal vakil degan duo bilan qarindoshlarga oxir salom bilan assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Alloh razı bo'lsin ko'pdan ko'p bütün ustozlarimizga oxirdagi shu hasbunallohu va ni'mal vakil nima degan go'zal bir duo bilan oxirlashtirdi. Arabchani bilmaydigan qarindoshlarimiz bu shaklda tilimizga bir o'zlashtirib olsak, ma'nosi bo'lsa Alloh bizga yetarlik, Alloh bizga kifoyan. Biz shuncha zulm tortyapmiz, ko'rmaganni ko'ryapmiz, yuraklarimiz parcha turyapti. Lekin bu duo haqiqatan o'zi shuncha qisqa bo'lgan taqdirdami, mu'minning bevosita o'zining iltijosini Robbini mishal o'tirg'i qo'yib turib, bizga Alloh yetarlik, ey necis kafir, ey zulm qiluvchi deb aminatda shu dushmanimizning oldiga Robbimizni qalqon qilib chiqarayotgan bir shaklda bir mu'minniki bir qurol hamdi. Bizga Alloh yetarlik, bizga chuqum yordam berdi. Va ni'mal vakil, u nima degan yaxshi
kepil boğucu, igi boğucu degan en qisqa ma'nosida ifodalasak-mi, bunun shunday bir güzel ma'nosi var. Rabbim Allah subhanahu taala her birimizni iymanda mustahkam, tavranmas turadigan va qalbining yo'llarini, bütün yo'llarini loyiqida qiladigan mu'minlardan qilishni Allohdan tavancik bilan so'raymiz. Program biraz uzrab ketdi, ammo sabr qilib ko'rib berganlar uchun ko'pdan ko'p rahmat aytamiz va nurg'un qarindoshlarimizni foydalanish uchun ham bahrlashni unutmaysizlar qarindoshlarga. Allah ömür berse yana bir qatimliq suhbatda ko'rishguncha aman bo'lgaysizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.